Xo'p, yana bir marta assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana bir marta ko'rishib turganimdan xursandman. Bugungi qilingan bu Zoom uchrashuvimiz asosan o'sha bizani o'tgan 2 hafta oldin bo'lib o'tgan webinarga qatnasha olmay qolganlar va qatnashgandan keyin mana test ishlagandik, lekin ko'pchiligimiz test ishlagandan keyin ham ikkilanib qoldik. Men to'g'ri kelamanmi, to'g'ri kelmaymanmi? Ya'ni o'shalarni asosiy hozirgi kunda bo'lib turgan asosiy muammolar, ya'ni sizga qanaqadir muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha muammolaringizni balkim biz orqali bartaraf etadigan bo'lsak, o'shani tarafdorligi uchun biz bugun siz uchun vaqt ajratishga qaror qildik. Bu vaqt davomida yana qanaqadir yana o'sha savollar bo'ladimi, takliflaringiz bo'ladimi? Yoki qanaqa nimadir so'ramoqchi bo'lasizmi, qanaqadir dars strategiyasini so'ramoqchi bo'lasizmi yoki qanaqadir darsga oid bo'lgan savollaringiz yoki o'qishga qanaqadir kelajakda chet elda o'qish bo'ladimi? Ya'ni bergan savolingizga harakat qilamiz, baholi qudrat o'zimizni bilimimizdan, ilmimizdan kelib chiqqan holda javob berishga harakat qilamiz. Va undan tashqari o'sha bu orada gaplarimizda misol uchun javoblarimizni o'zi ham haqiqiy o'sha strategiya orqali bajariladigan yoki o'sha metodikamizdan kelib chiqqan holda asosan javob beriladi. Ya'ni bunda biz o'sha o'zimizni praktikamizdan kelib chiqqan holda javoblar bilan sizga haqiqiy qilib javob berishga harakat qilamiz shu narsada. Xo'p, tanishib chiqamiz. Juda ham hali ham rahmat. Mana yaqin oradan mana lekin bittamiz bor ekanmiz hali. Daisy ismli mana bizga kirdilar. Ismingizni bilsam bo'ladimi? Chunki mana bu yerda hammamiz ismlarni Mohidil kirdilar, Dilovar, Jamshidbek, Shahlo, Shahlo bizdan. Xo'p, Shirin mana bu yerda va Sarvar. Assalomu alaykum. Mening ismim Diana. Diana, xo'p, juda ham chiroyli ism. Rahmat Diana. Ha, o'shaning uchun Daisy ekan. Juda yaxshi. Xo'p, men taniganlar bor, tanimaganlar bor. Yana boshdan o'zimni tanishtiraman bo'lmasam. Sizlar bilan tanishishdan oldin o'zimni harakat qilaman tanishtirishga. Mening ismim Shahzod. Men Target o'quv markazida IELTS instruktorlardan biri hisoblanaman. Asosan onlayn IELTS onlayn darslarimni men olib boraman Target o'quv markazida va undan tashqari offline darslarimiz ham xabaringiz bor. O'sha karantin qoidalari, karantin sharoiti, o'sha pandemiya davrida yumshatilish deyilgandan keyin mana bizning o'quv markazlarimiz ham filiallarini ochdi va bundan keyin o'sha offline darslarimiz ham yo'lga qo'yilgan. Ya'ni men o'zim ham offline ham onlayn darslarini olib boraman, lekin asosiy o'sha IELTSdagi onlayn IELTS darslari men tomonimdan olib boriladi. Bunda o'sha programmalar orqali o'sha webinar paytida men sizga programmalarni ko'rsatdim. Ya'ni 36 ta darsli, ya'ni bu holatda bu degani 3 oylik muddat va bundan tashqari plus 1, ya'ni 1 oylik o'sha praktika qismimizni o'tiymiz. Yoki IELTSgacha bo'lgan qanaqadir tushunmovchiliklaringiz bo'lgan bo'lsa yoki qanaqadir IELTSgacha men hali IELTSga yeta olmayapman yoki mana kecha ham to'g'risini aytaman kelishdi, endi ismlarini aytmayman, keldilar o'sha webinarda qatnashgan ekanlar, lekin haligacha man IELTS topshirish ularga kerak, lekin kerak bo'lgandan keyin ham kelib qaysi tarzda topshirish, qaysi tarzda o'qishni bilisholmayapti. Man ham onlayn ham offline tanlaganim eng katta sababi bu onlayn darslari nafaqat O'zbekistonni balki butun dunyoni bitta kichkina o'sha sistema orqali bir birini bog'laydi. Mana hozir siz bir necha chaqirim joydan uzoqlikdan siz men bilan hozir endi nima deydi haligi jonli bo'lmasa ham mana mana shunaqa siz bilan ko'rishib turibmiz. Bizda ham mana hozir live stream bo'lib turibdi. Xo'p, kirganlarimiz uchun yana bir marta rahmat kattakon, vaqtingizni ayamaganingiz uchun. Qanaqadir savol, mulohaza, taklif, yana qanaqadir maslahat so'raydigan bo'lsangiz bemalol, ya'ni hozirgi mana shu 1,5 soat hammasi siz uchun. Xo'p, birma-bir bizga xohlasangiz boshlashimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda ekranni endi mana to'rtburchakdek hammasi hamma katta-kattaga bo'lib olishgan. Bo'lmasam mana bu yerdan bir bitta qilib tushib ketsak, adashmasam hech kim vaqtini olib qo'ymaymiz, xudo xohlasa. Mana bu yerdan yana chetda Sarvar turgan ekanlar. Sarvar, assalomu alaykum yana bir marta. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p,
Qolganlarimiz bemalol savollarimizni o'ylab tursak bo'ladi. Sarvar bizni boshdan bosh mana qildi, gentlemanlardan boshladik. Xo'p, Sarvar, qanaqadir qiyinchiliklar yuz kelyaptimi sizga? Nima muammo bo'ldi? Nima muammo bo'lib turibdi hozirgi kunda misol uchun? Nimadir to'xtatib turgan qanaqadir omillar bormi sizda? Yoki qanaqadir tushunmagan joylaringiz bormi? Men harakat qilaman shunga. Muammo bo'lgan endi 3-kursni Ayelsga qaytgan o'zim. Eshitasizmi? Qancha deysiz? 3-kursda kollej bitirganman-da. Aha. 3-kursda kollej bitirayotganimda 6 oylik Ayels kursiga qatnashganman-da. Aha. Qatnashganman, keyin 4 oymi, 4 iyunda topshiriladigan payt edi-da. Xo'p. Topshirgan payti o'shanga kelib karantin bo'lib, shunga sabab bo'lib qoldi, shunga to'xtab qolgandi mancha. Ha, demak, maktabda ham maktabda ham 7, 8, 9 ingliz tili o'qiganman-da pulni. Keyin 1-2 kollejda 1-2 kurslarda to'xtab qolganman. Keyin 3-chi kursda yana boshlaganman-da. Ya, demak, o'rtada katta uzilishlar va uzilish bo'lib qoldi sizda. Shunaqami? Shunaqa. Nimaga siz CDI IELTS topshirmadingiz? Computer Delivered IELTS degan sistema bor. Yo'q, topshirmadim. Topshirmadingiz. Aha. Xo'p, maqsad o'qishga kirish. Ha, o'qishga kirish albatta. O'qishga kirish. Xo'p, endi o'qishga kirish deganda ham qaysi universitet? Tanlangan universitet yo hali tanlamadingizmi? Chet el tanlangan. Qayoq xudo xolasa? Tak, TATU, moliya, iqtisodiyot, keyin arxitekturni. Bir-biridan ancha uzoq farq anaqalar ekan institutlar. Hammasi iqtisod bilan bog'liq lekin, o'ki. Ha, hammasini iqtisod anaqasida iqtisod fakultetiga topshirasiz. Ha. Juda ham yaxshi. Xo'p, endi hozir sizni boshlashingizga bu to'sqinlik bormi hozir? Nimani boshlashga? Ayolsiz boshlashga yoki davom ettirishga to'g'riroq. Yo'q, to'sqinli. Endi bo'lmasa kerak manimcha. Juda yaxshi. Xo'p, nimalarga qaysi misol uchun baribir o'qigansiz? Chunki ayolsiz qozoniga tushmasangiz, u qozonni ichidagi bor narsani siz bila olmaysiz-da? Nima bor, nima yo'qligini siz aniq ayta olmaysiz. Nima qiyinchilik bo'ldi? Qiyinchilik shu anaqa, nima xavsalam biri bo'ldi desa bo'ladi, o'ki. Nimaga xavsalam biri bo'lar ekan? Shuncha tayyorlanasiz, mana bu yerda bu bo'lib qolsa, keyin borib topshirib so'rab kelsam, o'zi mumkin emas. Yopilgan IELTS topmerdi, imtihon topshirish joyi yopilgan yo'q bo'ydi deyishganda. Qabul qilmaymiz deyishgan. Lekin imkonsiz narsani o'zi yo'q. Demak, vaqt o'shani uchun belgilangan ekan. Bu yil mashina topshirishingiz, keyingi yil topshirishingiz kerak, to'g'rimi siz? Nimani topshiring? IELTSmi? Institutga topshiradigan anaqangiz. Yo'q, bu yil topshiraman, bu yil belgilab qo'yganman o'zi. Aha. Juda ham yaxshi. Xo'p, lekin faqatgina o'sha qiladigan ishingiz hozir faqat grammatika ishlaysiz, to'g'rimi? Da, shunaqa bo'ldi. Lekin baribir Etore. Lekin aytaman, baribir IELTS olishingiz kerak. Shunaqami? Shu. IELTS olishim kerak. Xudo xohlasa. Karantin paytida nimadir deb gap boshladingiz? Yo'q, karantin sabab bor edi, tashlab ketdim-da, to'g'risi. Ingliz tilida ham, IELTS ham. Endi xoynaxoy. Endi mana bunaqa narsa-da, mana har shunaqa odam uchun shunaqa moment bo'ladiki, mana bizda ham o'quvchilarimizda bo'ladi-da. Qancha vaqt yaqinlashgan sari, haligi muddat yaqinlashgan sari ular o'zini boshlaydigan narsasi ichidagi qo'rquv boshlanadi. Ichini g'ulg'uli yuragini kovlashi boshlaydi. Sekin o'pkasiga o'tadi, keyin bo'g'ziga tiqiladi. Ya'ni o'sha paytga kelgandan keyin bitta bahona kerak-da ularga. Endi pandemiya mamlaka holat bo'lib turgani uchun bu men aytaman, bahona emas. Endi bu barcha uchun kelgan narsa, bitta O'zbekistonda bunaqa holat kuzatilmadi. O'shaning uchun nima bo'lgan taqdirda ham balki yaxshiligi ekan bu narsa. Balkim shuning uchun sizga shu testlaringizda xudo xohlasa, mana bo'lib o'tadigan o'sha sentyabr oyidagi testlaringizda sizga
o'sha IELTS o'qiganingizdagi asosiy o'sha vocabulary, masalan, uchun keling, grammatika o'qigan, reading qilgan bo'lsangiz, masalan, uchun ancha sizga xudo xolisi yordam beradi. Chunki IELTS'dan grammatika oddiy grammatika o'qigan odam bilan IELTS o'qigan odamni endi faqat ingliz tilidagi saviyasini aytaman, boshqa saviyasini ayta olmayman, bu narsa noto'g'ri bo'ladi. Saviyasi ancha yuqori bo'ladi IELTS o'qigan odam. TOEFL o'qigan odamda ham shunaqa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, faqat grammatika bilan cheklanib qolgan odam emas deysiz yoki Indigo deydi, ya'ni hech kimga o'xshamaydigan variant bo'lib, xudo xolasa kirib, nasib qilsa, endi baribir omad tilaymiz. Bu narsadan bizani qo'limizda emas, Allohning qo'lida bu narsa. Nima bo'lgan taqdirda ham omad tilaymiz. Lekin IELTS programma xudo xolasa endi o'qish kirganingizdan keyin sizga IELTS endi shuncha vaqt ketkazib qo'yibsiz. Endi qilish kerak oxirigacha. To'g'ri, to'g'ri, qilish kerak. Alam qilgani menga o'qituvchi yo'q bo'lib qoldi, onlayn o'tamiz deganda keyin shu bilan paytlar yo'q bo'lib qoldi o'qituvchi. Lekin men o'sha onlayn paytda, shu pandemiya paytida darslarimizda shu yangi programmamizni ishlab chiqdim. Shu yangi programmamiz orqali biz onlayn dars berdik. Men o'zim dars berdim. O'shaning uchun haligacha men IELTS strukturasida hali ham onlayn deman. Onlaynda ham, offlaynda ham bo'lib turibdi. Lekin onlayndagi o'quvchilar soni offlayndagi hozircha offlayndan ko'proq. Shunaqa bo'lib turibdi. Shunaqa. Offlaynda ham qatnashardim, plus viloyatda turamanda chunki. Hali zo'r. Bahona bo'la olmaydi. Qo'ying. Demak, aytmoqchi bo'lganim, xudo xolasa o'qish kirganingizdan keyin ham changing program degan narsa bor. Changing programmalar orqali chet elga 2-chi kursdan chet elga 6 oylik, ya'ni 1 semestrlik sizni jo'natadi. Bu O'zbekiston o'quv anaqalar bo'lsa, institutlar, O'zbekistondagi institutda bo'lsa. Chet elliki bo'lsa, unda work and travel programmalari orqali, hamma institutlardan bu narsa yo'q, lekin work and travel orqali borib kelsa bo'ladi. Ne eshitgandim bir shunaqa. Shunaqa. Bu qanaqadir yana hozir yana shu 1.5 soat davomida, vaqtimiz davomida qanaqadir yana savollaringiz bo'lsa, bemalol sizlar bilan bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Bizda hozir bo'lmasam Shirin degan sinimiz bor ekanlar, adashmasam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Faqat mikrofoningizni bizni oshxonada ko'rdik. Uzoqlashib qoldi. Endichi? Yana ham yaqinroq. Siz holda ekansiz. Hozir bir minut. Alo. Assalomu alaykum yana bir marotaba eshitsa bo'lar ekan. Ha, naushnikka qo'shib oldim-da endi. Mana mamnunsi yaxshi aytaman, naushnik etdim, oshxonada qolib ketdi. Sizda qanaqadir savollaringiz bormi? Qanaqadir sizga maslahatlar kerakmi? Balkim kuchimiz yetmaydi. Asosiy qiziqtiradigan savolim bu ikkita narsa. Demak, darslarning strategiyasi, yana qanday qilib dars olib borilishi, nimalardan qay tarzda olib borilishi. İkinci savolim esa mana shu 3 oylik kurslarni o'qiganimizdan keyin bilim darajamiz qanday darajaga yetadi yoki masalan sizni o'qitgan o'quvchilaringiz orqali tajribangiz orqali o'quvchilaringiz onlayn mana shu kurslarga qatnashgandan keyin qanday darajalarga erishdi va biz ham shuni nima natijani kutishimiz mumkin bu darslardan. Xo'p, bu darslarimizni o'sha 3 oylik deyilganda, 3 oylik programmani o'zi programma deyilganda men speakingni nazarda tutmadim. Ya'ni asosan o'sha reading avval o'tiladigan narsa reading hamda listening va undan keyingisi writing. Sababi writing ozgina mushkulroq bo'lgani uchun writingda bizda ko'pchilik paytda vocabulary, ya'ni o'sha so'z boyligimizda oqsaganimiz uchun men maqsadim shu programmani ishlab chiqayotgan paytimda mani eng kuchli maqsadim o'sha o'quvchilar vocabulary bilan qiynalmaslik niyatida edi. O'shaning uchun biz oldindan reading boshladik, keyin listening. Ya'ni 19 ta dars davomida siz ketma-ket har xillarni ko'rib chiqasiz. Bir kun reading, bir kun listening, bir kun reading, bir kun listening. Ya'ni shular strategiya savol turlari bilan o'tiladi bu narsa. Savol turlari bilan ketma-ket yurib ketgandan keyin writing boshlanadi. Ya'ni o'shanda siz haqiqatan ham o'sha fundamentingiz kuchli holatda bo'ladi. Ya'ni bu narsa avval siz qabul qiluvchi skill orqali ishlaysiz. Hozir uzr kechirasiz. Uzr, gapingizni anaqa qildim. Xo'p, bundan keyingisida o'sha maqsad birinchisi o'quvchilarni avtomatik holatda vocabularisini ko'tarish. Sababi
to'g'risini bitta zo'r to'g'ri narsani aytaman. Men o'quvchi shundoq zo'r o'quvchi, shundoq uxlaganingizda ham, uxlagandan ham ingliz tilida qurrayotadigan o'quvchi bo'lsa ham, bo'lsa ham, baba vokabularni o'rganmaydi. Shunda qo'liga misol uchun bersangiz, yodlamaydi. Nimaga yodlamaydi? Chunki nimadir bizani har kun chalg'atadi. Har kun chalg'atadi bu narsada. Xuddi Thomas Dexter degan bitta bishop bor-da, Thomas Dexter degan odamning gapi bor. Va o'shani hozir aytib ketaman, akras balkim ko'pchilik uchun bu narsa xudo xolisi yaxshi bo'lib qoladi. Thomas Dexter shunaqa deydi. Mendan siz deydi, agar enimdagi narsani olsangiz, men yangisini sotib olaman. Meni uyimni olsangiz, men boshqa uy olaman. Mashinamni qo'limdan olib qo'ysangiz, lekin deydi, men yangi mashina olishim mumkin bo'ladi. Lekin deydi, faqatgina bir bitta dona narsa bor deydi. Bu, ya'ni vaqt. Vaqtimni olib qo'ying deydi, siz hech qachon uni o'rniga qo'yib bera olmaysiz deydi. Dunyo bo'yicha odamlar, mana misol uchun biz 8 soat bir kunda o'rtacha hisobda endi odamlar olib uyquchilardan tashqarida endi 8 soat odam uxlaydigan bo'lsa, qolgan 16 soatini odamlar, o'shani faqatgina 20%ini o'zi yaxshi ko'rib qiladigan ishlari. Ya'ni majburiyati bor, o'sha qanaqadir o'sha kasbini yaxshi ko'rib qilgan odam faqatgina 20% uchun sarflar ekan. Va qolgan 80%ini bo'lar bo'lmas narsalarga sarflar ekan. Ya'ni kunlik ehtiyojlari, qanaqadir narsalarga hamma-hammasiga sarflar. O'shanda Thomas Dexter aytadi, agar deydi sizlar shu narsani 80%, ya'ni kunlik ehtiyojlar foizini haqiqiy yaxshi ko'rib qiladigan ishingiz ehtiyojlarini o'rnini almashtirib qo'ysangiz deydi, sizdagi jamiyatda sizdan zo'r odam bo'lmaydi. Men hamma uchun ham shu narsa. O'shaning uchun men vocabularyni men bu narsani strategiyasini boshini ishlab chiqishdi, men shu narsaga harakat qildim. Ya'ni ham bilim olib, ham o'zingizni fundamentingizni oshirib borish maqsadi edi. Xo'p, endi ikkinchi savolingizga men javob beradigan bo'lsam, xo'p, bizani 3 oylik natijamiz, o'quvchilarimizning 4 oylik natijamizda, ya'ni intermediate leveldan kelishadi, intermediate level bo'lishadi. Mana xabaringizlar bo'lsa, mana qizlarimiz onlaynda menga juda ham ko'p yordam berishdi, konsultant qizlarimiz. Konsultantlarimizning eng asosiysi o'sha bo'lib turgan testlarni hammasini olib, o'sha sizga javoblarni berishsa, javob xatolaringizni o'zingiz ko'rib chiqasiz, qatta xato qilganingizni va o'sha javoblaringiz protsentda chiqadi. 50% dan tepa olgan o'quvchilar intermediate darajasidagi o'quvchilar bo'ladi. Intermediate darajasi deganda bu ya'ni siz o'zingizning fikringizni qisqa tarzda ham bitta odamga yetkazishga kuchingiz yetadi. Ya'ni bildira olasiz degani. Endi bundan keyin o'shani orasida 4 oy o'qigan o'quvchilarimizda eng minimal 5.5 ball, maksimal 7 ballgacha olishgan. Ya'ni bizda minimal 5.5 ball, maksimal 7 ball olish huquqingiz anaqasi siz bo'ladi. Tushunarli. Endi 7 ball deyilishining sababi writing qismida ko'pchilik shundoq qo'lini siltavoradi. Eh, mayli deydi. Aytilgan misol uchun bitta dona misol qilaman. Sinonimlarni ko'pchilik uncha emas, men sinonim o'rganishim kerak emas deydi. O'quvchini o'zi agar birorta so'zni o'zgartirmasdan hammasini zo'r qilib, misol uchun o'sha IELTS o'qiganmisiz? Yo'q. O'qimagansiz, ha? IELTSda o'sha ikkita qismi bor. Mana hozir Sarvar bilan biz boya sizdan oldin gaplashuvdik. Sarvar bu narsani biladi. Ya'ni o'sha writing qismida ikki qismdan iborat. Birinchi qismida sizda diagramma beriladi. Ya'ni diagrammani tasvirlab berish kerak. Uni perifrazirovat qilish kerak, to'g'ri? Perifraz qilish kerak. Ya'ni perifraz qilsangiz, hamma strukturalardan zo'r yutib turib, bitta perifraz qilmasangiz, ballingiz 5.5 balldan oshmaydi. Bu aniq narsa. Bilaman buni. Siz, demak, bu degani oddiygina sinonimlarni o'rganmagan odam 5.5 balldan tepaga chiqish kerak, chiqa olmaydi degani. Endi 7 ballgacha men sakrolayman deydigan bo'lsa, bu narsa haqiqatan ham bor. Chunki webinar paytida ham men Beknazar Norqo'ziyev degan bitta o'quvchim haqida gapirdim. 6 hafta ichida, ya'ni xuddi shunaqa holat bo'lgan. Writingda juda ham ko'p narsalarga e'tibor bermagan, xayrixoh bo'lgan, eh men qilaman buni, eh bo'ladi, lekin baholanki juda ham ko'p reading listingda xato qilgan. Nimadan? Ishlaydi, lekin to'g'ri javob yoza olmaydi. Spellingda xatolari bor. Listeningni eshitadi, noto'g'ri javob yozib qo'yadi. So'z yozish o'rniga harf yozilishi kerak, o'rniga so'z yozadi. Masalan, uchun match words and paraphrases degan qismi bor listeningda. Ya'ni o'sha qismida u
Job, misol uchun 17, 18, 19 da 4 ta odam haqida bolalar responsibility haqida beradigan bo'lsa, responsibility yozda so'z yozib qo'ygan. Uni harfini yozish kerak. Answer sheetga uni harfi yozilishi kerak. U vaholanki so'zni yozib qo'ygan, deb ham xato. Demak, o'sha orqali biz xatolarni ko'rib chiqish orqali 6 hafta ichida o'sha bola 5.5 balldan 7 ballga sakradi. O'zi ham shu narsadan juda ham ko'p harakat qildi. Ishidan ketdi o'sha kunni, o'sha etgan kunimiz ishidan ketdi. Ishingizdan siz yig'ishtirishingiz kerak desam, ishidan ketdi. Hiç narsaga qaramadi. Faqatgina o'sha o'qidi, shu. Men aytgan vazifalarni bajardi. Bir kunda har kunlik natijasini qo'ydi, bir kunda 3 soat o'ziga nagruzka oldi. Kuniga 3 soat ishladi. 3 soatdan ishlab bordi. 3 soatdan tashqari yana yarim soat, 1 soat biz u bilan o'tirib, o'sha hamma xatolarini gaplashib chiqamiz. Nima xatosi bo'lgan, nima qo'ygan, nima bo'lgan? Hammasini gaplashib chiqdik. Demak, o'shandagina rezultat bo'ladi. Faqatgina ayrim mana IELTS instruktorlar bor, aytishadi, praktika har bir praktikani hammasini anaqa qilish kerak. Yo'q, har doim ham praktika yordam bermaydi. Praktika yordam beradi, qachonki uni praktikadan keyin qilingandan keyin, javoblar chiqqandan keyin, ularning xatolarini ustida ishlagandan keyingina o'shanda bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Tushunarli, rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, yana men vaqt beramiz, o'zingiz tayyorlab tursangiz bo'ladi. Assalomu alaykum Jamshiddin, mana bizda yana bitta kandidatimiz bor ekanlar. Masalan, o'sha kandidat deb chaqiraman hammanglarni. Kandidat degan xudo xolisi IELTS topshiruvchilar degan. Assalomu alaykum, zan eshitasizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizda ham oshxonada qolib ketdi yo'q? Yo'q, yonimda. Yana yaqinlashtiramiz, chunki agar savolingiz bo'ladigan bo'lsa, savollarni agar boshqa birovga ham shu naf tegadigan savollar bo'lsa yoki xuddi shunaqa savollar bo'lsa, kimning fikrida bo'lsa, xayolida bo'lsa to'g'rirog'i, ularga ham bir to'la javob berib yuborgan bo'lardik. Labbi, sizni eshitaman. Eshitilyaptimi? Bo'ladi. Sal yana yaqinroqdan gapirsangiz, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Xo'p, men institutda o'qiyman, iqtisodiyot va turizm fakultetimda. Sefer sertifikatım var. Üçüncü, dördüncü kursunu Çetiyel'de sertifikatım var. Çünkü master kursu. Aha. Güzelim yaksa. Çünkü insanlarla sertifikatım var. Makette. Hop. Ahırki gelpiz. Üç iştirmedi. Yine bir tek ayıtlar varasın. İltimaz. Birinchi, ikkinchi kursni o'zbek kursini boshqa mamlakatda o'qimoqchiman. Shunga xolisi. Shunga IELTS'dan qancha ball olish kerak va boshqa shu haqida ma'lumot bering. Xo'p, eng asosiysi agar bakalavriat bo'ladigan bo'lsa, bakalavriat davlatni o'ziga qarab turib, davlat qaysi davlatligiga qarab turib, 6.5 balldan yuqori bo'ladi. Endi bu sizni 8 ball, 9 ballga anaqa qilmasang ham 6.5 balldan 8 ballgacha bo'ladi. Endi 8 ballli rezultatingiz bo'ladigan bo'lsa IELTS'dan sizga уже scholarship yoki partial scholarship beriladi. Ya'ni qisman sizga o'sha skidka degan anaqa qilinadi. Ya'ni chegirma qilib beriladi. Tushundim, rahmat. Rahmat. Yana qanaqadir savollar bo'lsa, keyin bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Xo'p, Muhiddin adashmasam yo'qolmadilar. Xo'p. Zilola Muratova. Shuddamsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zilola, qanaqadir savollaringiz bo'lsa, webinardan qolib ketganmi yoki kunlik qiynalib turgan narsangiz bo'lib qolsa, o'sha til masalasida, IELTS masalasida yoki ingliz tili o'zi masalasida qo'limizdan kelgancha sizga. Men 11-sinf manda, bu yil o'qishga topshiraman. IELTS o'qimoqchimanda 7-7.5. Hozir darajam intermediate-da. Xo'p. Shunga menga qanday maslahat berasiz? Nima qilish kerak? O'qishni boshlash kerak. O'qiyapman. O'qishni boshlash kerak. Bugun boshlash kerak. A 7-7.5 olish uchun sizda ozgina ko'proq vaqt kerak bo'ladi. Sizda bu program, misol uchun programmani
Ya'ni praktika qismi va o'sha supervision qismi siz uchun sal uzoqroq davom etish kerak bo'ladi va undan keyin ko'proq endi mock testlar topshirish kerak bo'ladi. Eng asosiysi shu. Lekin nimaga aynan 7-7.5? Lola. Institutga kirishga shu ballar bo'lar ekan-ku. Institut qaysi institutga? Imin O'zbekistonnikimi? Ha, O'zbekistonniki Toshkentda Webster nima bot bor-ku? Aha. Bu yerga topshirmoqchiman. 5.5, 6, 6.5 ham oladi. Yo, men balandroq olmoqchiman-da. Balandroq oladigan bo'lsangiz, sizda endi mana yana bitta narsani men sizga aytaman. IELTS'da shunaqa narsa bor-da. Keling, men odamni o'ziga anaqa qiladigan bo'lsam, misol uchun mana mana shu qalamni men qo'limdagi pichoq deb tasavvur qiladigan bo'lsangiz, men o'zimni mana bunaqa qilib qo'yishim, ya'ni hech qatimni kesmasdan mana bunaqa qirib qo'yishim bu 5 ball degan IELTS'da. Endi men sekingina tomirimga kelib, tomirimni mundoq kesib yoki bu joyimni mundoq kesib qo'yishim bu 5.5 6 ball degan. Ya'ni siz qancha ko'p o'zingizga ko'proq ichingizni yoradigan bo'lsangiz, o'shancha siz baland ball ola olasiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bu ter to'kish degani, kuchli ter to'kish degani. Ya'ni Zilola, men sizga aytaman, 7 ball olishi o'zida bo'ladigan bo'lsa, 7 ball olishi o'zi bo'ladigan bo'lsa, siz 7 ballda xo'p, yo'q bilan siz eng kamida 8 oy o'qishingiz kerak bo'ladi. 7 oydan 8 oygacha va undan ko'proq. Uni ham ko'rishingiz kerak bo'ladi. Birinchisi. Ikkinchisi, siz bir kunda 1 oylik normangiz siz uchun IELTS uchun 1 oylik normangiz 150 soat bo'lishi kerak. 150 soat degani, 1 oyda siz 30 kuningiz bo'lsa, siz har kun 5 soatdan ishlashingiz kerak degani. Har kun 5 soat faqat shu ingliz tilida, shu ingliz tili atmosferasida bo'lsangizgina, xudo xolisa, o'sha siz xohlagan rezultatga erishasiz. Javob bera oldimmi siz savolingizga, Zilola? Ha. Rahmat. Yana qanaqadir savollaringiz bormi? Shahzodmiz ismingiz? Ha, ismim Shahzod. IELTS jarayoni haqida gapirib bera olasizmi? IELTS jarayoni deganingizda test jarayonimi? Ha, imtihon jarayoni. Imtihon jarayoni xo'p, CJIELTS bor. O'zi umumiy hisoblaganda hozir O'zbekistondagi danna momentda ikki xil ko'rinishdagi IELTS bor, ya'ni kompyuterda topshiriladigan IELTS bor. Va o'sha qog'ozda paper based IELTS deyiladi. Paper based IELTS da, ya'ni sizda speaking kuningiz alohida bo'ladi. Speaking kuningiz asosan o'sha qonun qoidasiga asosan bu narsa native speakerlar bilan, ya'ni o'sha tilni o'sha birinchi tili ingliz tili bo'lgan odamlar bilan gaplashgan holda 10 daqiqadan 15 daqiqa ichida davom etadi. Ya'ni biz prerivna deyiladi. Xo'p, ular bilan shu narsani asosiy test kuningizdan, ya'ni o'sha listening, reading and writing test kuningizdan tashqari bir hafta oldin yoki bir hafta keyin yoki va ularni oralig'ida bo'ladi. Asosiysi shu. O'zbekiston bo'yicha filiallari mavjud, test centerlarining filiallari mavjud. Ko'p juda ham ko'p viloyatlarda bor. Mana bu yoqda Buxoroda bor, anaqasida Xorazmni bilmadim, adashmasam Xorazmda ham bor. Buxoroda bor, Samarqandda bor. Xo'p, Toshkentda bor mana. Adashmasam Jizzaxda bor yoki Jizzaxda bor edi adashmasam. Xo'p, keyin Andijonda bor. Demak, anaqani O'zbekistonning ichida ham shu filiallardan topshirsangiz bo'ladi. Ular filiallarda qabul qilishadi IELTS testlarini. Xo'p, jarayonlarni aytadigan bo'lsak, xo'p, listening uyoq-buyoq bilan anaqasiga qarab turib, audiolarni uzunligiga qarab turib, o'rtacha yarim soat davom etadi. Undan keyingisi reading. Reading 1 soat davom etadi. Academic reading bo'lsa, demak, tekst 3 ta bo'ladi. General training bo'ladigan bo'lsa, 5 ta yoki 6 ta bo'ladi. Xo'p, listening, general training ham academic uchun bir xil. Speaking ham bir xil. Xo'p, reading tugagandan keyin, demak, writing qismi boshlanadi. Writing qismi general training uchun birinchisida xat yoziladi. Ya'ni letter bo'ladi. Letter 3 xil ko'rinishi bor.
informal, semi-formal, informal. Akademik variant üçün sizge diagram veriladı. Bu şu diagramanı report deydi. Yani tasarla verişiz. Kereği bölüldü. Task 2, yani ikinci kısmı, writing'in ikinci kısmı, general training üçün ham, akademik üçün ham essay hesaplanadı. Mavzu, mavzuda pastta şey, soru bölüldü. Yani instruksiyası bölüldü. İnstruksiyaga amal kılgan halda essay yazasız. Yani umumi en kam sonu demek task 1 üçün 150 ta, task 2 üçün 250 ta. Hisoblanadi. Eng kam kalitsiyasi, eng kam so'z yozish kerak. Demak, unga ham sizga 1 soat vaqt beriladi. Qaysi biridan birinchi boshlashingiz, u sizni xohishingiz bilan bo'ladi. CDLs asosiy juda ham yaxshi tomoni bu ular word count degan narsa bor. Word count degani so'zlarni sanaydi. Avtomatik holatda kompyuter sizga so'zlarni sanaydi. Va sizda unga nisbatan tezroq, ya'ni speed typing degan narsa bor. Ya'ni kompyuterda klaviaturada tez tera olishingiz kerak bo'ladi. Tez tera olgan odam ham o'ylab, ham tez terish kerak bo'ladi. O'shaning uchun sizda ikkalasini ham bir vaqt o'zida olib ketishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu ham o'sha sizni skilllaringizni oshirish kerak degani. Paper based IELTS bo'lsa, oddigina qalam va qalamda yoziladi bu narsa. Javoblaringiz 14 kunda paper based IELTS, ya'ni qog'ozda yozilgan IELTS 14 kunda bo'ladi va demak, computer based IELTS bo'ladigan bo'lsa, bu o'rtacha bir hafta ichida javoblar chiqadi. Ikkalasida ham sizga sertifikat beriladi. Sertifikatda o'zida sizda 0, tagida o'sha 0 anaqasi ham uruvini ham ko'rsatib bergan bo'ladi. Mash narsa. Yo'da ana o'qituvchilarga muomala qilish degan narsalar ham bormi? O'qituvchilarga muomala qaysi ma'noda? Yo, o'qituvchi ko'p eshitganman, shaharcha o'qituvchini eshitganman. Imtihon topshirayotganda masalan speaking bo'yotgan paytidami ko'z uzmasdan gaplashish yoki o'zini olib qochish degan narsalarga ball ayriladimi yo'qmi? Yo'q, bu narsada ball ayrilmaydi sizdan. Men sizga ikkinchi misolni keltirishim mumkin bo'ladi. Siz mana sizga savol beriladi. Qanaqadir savol berishdan qat'iy nazar, siz uni javob berishingiz fikr qiziqtirmaydi ularni. Javob qiziqtiradi. Ularni qanchalik siz ravon gapirganingiz, talaffuzingizni qanchalik to'g'rilaganingiz, bu ravon gapirganingizda grammatik xatolarga yo'l qo'ymaganingiz asosan sizda bu narsalar belgilanib chiqadi. Ya'ni o'sha narsa. Attitude degan narsa haqida sizda kriteriya yo'q. Attitude deganda ya'ni siz ikkita oyog'ingizni bir-biringizga qo'ya olmaysiz, mamla ham o'tira olmaysiz. To'g'rimi? Kostyum shimmasiz, siz ani yoqali kichkina ko'ngilingizda bora olmaysiz yoki futbolkalarda bora olmaysiz. O'tirganda faqat ko'ziga termulib o'tirishingiz kerak bo'ladi. U ko'zini olib qo'ysa, siz baribir ko'ziga qarashingiz kerak bo'ladi. Bunaqa mifamiz. Endi baribir siz o odam bilan birinchi marta ko'rishib turganingiz uchun ularga nisbatan hurmat bildirish kerak bo'ladi. Ya'ni assalomu alaykum, ya'ni hello variantida kirib hello deb salom beriladi. Chunki nizhnakomitsiz, bular birinchi marta siz ularni ko'rib turibsiz, ular sizni birinchi marta ko'rib turishdi. Hi, what's up deyish kerak emas. How's going deyish kerak emas. Ya'ni bu ozgina ularga nisbatan hurmatsizlik bo'ladi. Kimga? Endi bu narsani ko'pchilik aytadiki, yo'q, ular o'tirish kerak yoki ko'ziga qarab turish kerak, ular ham odam. Ular ham misol uchun suv ichish mumkin, o'rindan turish mumkin, qaramasligi mumkin va hozir bu narsa ozgina yo'qoldi. Balkim sizlarning o'qituvchilaringiz shu narsani aytgan bo'lishligi mumkin, sizlar bilan trenerlarga kim bilan ishlayapsizlar? Yoki men ham juda ham ko'p bu narsani eshitganman. Alex degan bittasi bor edi, Alex degan bittasi bor edi. Alex qanaqa odam? Alex juda ham bir qanaqa desam, oddiy odam, bizga o'xshagan odam. Kichik ko'zi bor, narsaga gaplashadi. Faqatgina va bundan tashqari har bitta odam o'zining xarakteri bor. Xarakter juda ham og'ir odam. Og'ir deganim jim. Juda ham kam gap odam, kam gapiradi. Biz ham uni o'sha Singapurskiyda bo'lgan anaqalar o'tkazardi. Trening o'tkazardi, kichkina seminarlar o'tkazardi. Ya'ni o'sha British Council'da bu reklama qilinadigan narsa edi, promo narsa hisoblanadi. Kelib 1 soat davomida hammani savollariga mashaqqa javob beradi, faqat offline rejimda. Ya'ni u odamdan qo'rqish kerak emas. Biz ham gaplashganmiz, biz ham savol berganmiz. Hech kimni ignorirovat qilmaydi. Ignorirovat degani bu anaqa
ensasini xotirlaydigan odam emas. Hech qanaqa bir birovga zarar yetkazadigan odam yo'q. Va undan tashqari bu odam hozirgi paytda IELTS'da ishlash ishlamasligini bilmayman, lekin O'zbekistonda emas. Ya'ni O'zbekistondan chiqib ketgan odam. IELTS British Council O'zbekistondagi filiali uchun ishlamaydi. Balki boshqa dunyoning boshqa bir davlatida ishlayotgan bo'lishi mumkin. Lekin aynan British Council'da speaking uchun, chunki asosan speaking oladigan odamda, u Toshkentdagi British Council'lik filialida emas. Bu aniq. Bu ancha bo'ldi bu narsaga. Xo'p. Va alaykum assalom. So'ramoqchi edim. Men bu IGP IELTS bilan British o'sha Council'i speaking har xil qo'yiladi, IGP'da balar rosa bo'ladi deyishadi, to'g'rimi shu gap? Yo'q, men bu savolingizga yana bitta qo'shimcha savolim qo'shib beraman. Agar Qozog'istonga borib topshirsangiz, balaro bal olasiz degan narsa. Ha, shu gap ham bor. Ha? Xo'p, British Council'da ham, IGP'da ham Cambridge ESOL examination degan shunaqa korporatsiya bor, kompaniya bor, ya'ni o'sha IELTS testing sistemasi bilan umumiy holatda tuzuvchilari ham, tekshiruvchilari ham hammasi bitta komanda hisoblanadi. Ya'ni siz xoh O'zbekiston topshiring, boshqa davlat topshiring, siz uchun ballar bir xil bo'ladi. Va shunaqa siz aytgandagi boshdan boshlab kelaman shu narsani. O'zbekistondan chiqib, mana keling, siz bu yerdan o'tib, Almataga borib, Almataga borgandan keyin yo'lda qancha odam vaqt yo'qotadi, energiya yo'qotadi. U yerga borasiz, yo'lda yo'l kirib, moddiy jihatdan ham siz pul yo'qotasiz. U yerga borasiz, siz hali speaking uchun borishingiz kerak bo'ladi. Gaysinsa olasiz, gaysinsada turasiz. Turganingizdan keyin u yerda yeb ichishingiz bor, bir kun emas. Keling, bir hafta bo'lsin. Main test olasiz, keyin qaytasiz. Eng kamida siz 10 kun Qozog'istonda bo'lishingiz kerak. Undan ko'ra o'sha Qozog'istondagi 10 kuningizni O'zbekistonga, Namyoda har kunlik mock testlarni borib topshiring. Har xil sentrlarda mock testlar organizatsiya qilinadi. Hamma yerda bor bu narsa. Borib o'sha mock testlarni hammasidan o'ting. Gaplashing o'shalarga, o'sha pulni to'ling undan ko'ra. Undan keyin yana mock test topshirib bo'lgandan keyin voqli yuziga kelasiz, dam ola olasiz, darslaringizni davom ettira olasiz, praktika dars qila olasiz, xatolaringiz uchun ishlay olasiz. Mock testiga o'sha trenerlar bergan feedbacklarni yaxshilab o'ylab ko'ra olasiz, xatolaringizni to'g'rilash uchun yana bir marta repetitsiya qilishni boshlaysiz. Ya'ni bu sizni 7 xil plus degani. O'shaning uchun bunaqa narsa yo'q va endi O'zbekiston Toshkentdagi, o'sha O'zbekistondagi sharoitga keladigan bo'lsak, British Council'da ham anaqasini ham bizi buni bittasi zo'r, bittasi zo'r emas deb ayta olmaymiz. Sababi nimada? Chunki testga kirganingizdan keyin test sizda sizni ovozingizni yozib olishadi. Baholashda, baholab turganda nafaqat o'sha sizdan olgan examinator baho qo'yadi. U listeningni ham Cambridge'da bu narsalarni jo'natishadi. Faylini jo'natgandan keyin buni eshitishadi. Agar u odam keling sizga 1 ball oraligida ham anaqa qiladigan bo'lsa, bu narsa baribir tekshirilgandan keyin ekspion ekspertlarning xulosasi bu yo'q bilan solishtiriladi. Bu yo'qdagi odam u odamga nisbatan balandroq ball qo'yib bergan bo'lsa, ular bu odam hammasini tushuntirib berish kerak bo'ladi. Shu narsani isbotlay olish kerak. Tushundingiz? Ular uchun bunaqa bosh og'riq kerak emas. Ular o'sha haqiqiy ballni qo'yadi, haqiqiy ballni shundoq bergan. Bunaqa narsalar umuman yo'q. Odamlar yana aytishadiki, IELTS balliga qancha ming dollar bersangiz, sizga 1 ball oshirib berishadi. Eshitganmi shunaqa narsani? Bizga ham kelishadi-da. Tanishingiz yo'qmi, mana shunaqalarni qiladigansan. Yo'q, bu narsalar sotilmaydi. O'sha kunning o'zida keladi. Bu narsalar O'zbekistonda tekshirilmaydi. O'zbekistonda tekshirilmaydi hech qaysi biri. O'zbekistonda tekshirilganda u IELTS bo'lmas edi. U boshqa sistema bo'lardi. Rahmat. Salomat bo'ling. Yana kimda qanaqa? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Fatima. Bitta narsa so'ramoqchi edim. Anaqa sizlarda IELTS Turbo degan anaqa bor ekan, kursinglar bor ekan. O'shada endi anaqa YouTube'da eshitganimda shu boshidan to IELTS'ga olgungacha shu kamchiliklaringizni bitta o'qituvchi to'g'irlab sizni IELTS'gacha 6 oy davomida tayyorlab berar ekan-da. Shu IELTS Turbo bo'yicha ma'lumot bersangiz. IELTS Turbo dasturimiz asosan bizda o'sha ikkita yo'nalishga bo'lingan. Shadowing sistemasi bor. Unda faqatgina speaking. Sababi speakingda ingliz tilini umuman bilmaydiganlarimiz mana misol uchun ozgina o'rganib, keyin chet elga
o'qish kiborishligi mumkin. Ya'ni o'sha elchixonaga, ya'ni posolstvoga kirish uchun ozgina tilni bilish kerak. Deyilgan maqsadda qilingan bir. Ikkinchisi esa o'sha intermediate boshidan boshlab keling, o'sha beginner elementary darajalarimizgacha o'sha 6 oy davomida sizga speaking qo'shilgan, o'sha shadowing sistemasi qo'shilgan holatda siz 6 oy ko'tarishadi. Ya'ni bizda bu narsa conveyor sistemasi deyiladi. Conveyor sistemasi mana misol uchun bitta produktsiyani, bitta mahsulotni yaratadigan bo'lsa, mahsulot agar ikki qismdan iborat bo'lsa, birinchi qismi tayyor bo'lmaguncha ikkinchi tayyor qismiga uni bir-biriga ulab turib, u narsani biz tayyor mahsulot deb ayta olmaymiz. O'shaning uchun conveyor sistemasi, ya'ni sizni ingliz tilida sizdagi ingliz tilini tarbiyalab olib kelishadi dedi va undan keyin IELTS uni yog'ini olib ketadi. Sizlarda 2 yil oldin tayyorlanganman-da, ancha anaqa rezultat ko'rganman. Prosta ishlarim bilan bo'lib ketib, ingliz tili bilan shug'ullana olmadim-da. O'sha IELTS demak, IELTS turboda 6 oyda uje IELTSga tayyorlab berishadi, to'g'rimi? 6 oydan, agar 6 oy muddatdan oldin agar sizda kuchingiz yetadigan, testlardan yaxshi o'tadigan bo'lsangiz, bu muddat qisqarishi mumkin. Rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, yana bu yerda bizda mana Acer ism bilan kiribdilar-yu, adashmasam boya bir marta mikrofonlarini yoqdilar. Xo'p, endi ular chiqib ketdilar. Xo'p, Nodira Karimova degan singlimiz bor ekanlar. O'quvchimiz ekanlar. Eshitmadilar shekil. Yana kimda qanaqadir savollari bo'ladigan bo'lsa, yana bu narsaga qiziqayotgan bo'lsangiz, bemalol so'rasangiz bo'ladi. Bu narsa hech qanaqa anaqasi yo'q. Miflardan mana menga savol berishi juda ham yaxshi ko'raman. Miflarni hammaga anaqasini noto'g'riligini tushuntirib berishi juda ham chiroyli narsa. Odamlar haqiqatni, chunki ko'pchilik haqiqatni gapirmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mayli, men javob qilaman. Savol javob. Bemalol. Men o'tgan safar webinarda unchalik qatnashmadim. Internetdan sinov edi. Mana bir nechta savollarim bor sizga. Bemalol. Birinchi savolim, IELTS necha marta topshirgansiz? Original IELTS topshirishmi yoki moklari bilan? Yo'q, original. Original IELTS 2 marta topshirganman, moklari sanog'iga yetmayapti. Men 1 yil bo'ldi ingliz tiliga borayotganimga. Juda yaxshi. Ya'ni grammatikadan sal pastroqmanmi? Writingda qiynalaman, shu sababli speakingim sal pastroq. Writingda qiynalaman, speaking shuning uchun pastroqmi? Bilmadim, qanaqayindir. Gaplarni bir-biriga sal qo'shishda qiynalaman. Writingda asosan. Xo'p. Sizda muammoingiz shumi hozircha? Men to'xtab turing, muammoingiz bo'lmasa, ketma-ket hal qilamiz. Mana boshqalarimizda ham shu muammo bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, IELTS olish uchun so'rashadi. IELTS olish uchun grammatikani qanchalik darajada bilishim kerak? IELTS olish uchun siz grammatikani avval fundament darajasigacha biling. Fundament darajasi deganda, je bo'lmasa bir marta bo'lsa ham o'sha mavzudan bir qarolab chiqishga harakat qiling. Je uni ichiga tushish kerak emas. Chunki men abituriyentlarni o'qitishdagi sistemani ko'rganimda, u juda ham katta sistemada, haqiqatan ham. Keyin abituriyent uni hammasini ham hazm qilisha olmaydi. Bor yo'q 30 ta dona test ishlash uchun odamni yillab vaqtini sarflaydi. Millionlab informatsiyani boshiga tiqish kerak bo'ladi, lekin bor yo'q 30 ta dona test, 30 ta dona. Endi IELTSdagi bu narsa bo'ladigan bo'lsa, uzil kesil bu narsa zamonlana. Hamma zamonlar aytishadi, mana bitta odam aytadi 24 ta zamonni bilaman. Bittasi aytadi men 18 ta zamonni bilaman. Siz bor yo'g'i agar ingliz tilida bo'ladigan bo'lsa, zamonlarni 9 tasi o'rgatiladi. Mana boya Fatima bizga savol berdilar, men ularni ham savollarga yana qo'shimcha javob berib o'tib ketaman. Ya'ni sizda boshlang'ichni, IELTSgacha bo'lgan sistemasini tarbiyalagan paytingizda sizda faqatgina o'tiladigan zamonlar soni 9 ta bo'ladi va undan tashqari ularni passiv formalari keltiriladi. Bo'ldi. Zamonlar masalasini yig'ishtiriladi. Hammasi ham shart emas. IELTSga kelgandan keyin o'sha zamonlarni siz qaysi strukturada ishlatishingiz, qaysi fe'llarni ishlatishingiz, ularni qanaqa bir-biriga bog'lash kerak bo'lgan anaqasini strukturasini IELTS sizga ko'rsatib beradi bo'ldi. Mana aytmoqchi bo'lganim,
umumiy holatda, yana keling men protsentda aytadigan bo'lsam, keling 20 odam aytadigan 24 ta zamondan siz bor yo'g'i o'sha 9 tasi. Ya'ni bu qanchasi bo'ladi? Uzul kesil 30% bo'ladi. Ya'ni IELTS uchun ingliz tili grammatikasini faqatgina 30%ligini chuqur o'rganish kerakgan bo'ldi. Endi siz speaking uchun so'rashadi. Speaking uchun men nima qilishim kerak? Speaking uchun siz o'qib o'shani gapirib bering birovga. Birovga gapira olmasangiz ham, ovozli xabar yozib olib jo'nating. Recording voice. Qissa bo'ladigan narsa. Keyin yana bitta savolim bor, maydam bersam? Deyman. Bizga mana faraz qiling, sizni onlayn darsingizga yozildik, registratsiya qildik. Uje dars boshlandi. Xo'p. 3 oy mobaynida tayyorlanib bo'lganimizdan keyin registratsiya qilamizmi? IELTS imtihoniga? Natija chiqqandan keyin? Natija chiqqandan keyin emas. Mayt praktika qismingiz boshlanishidan oldin 3 oylik programmani o'qidingiz va 1 oy sizda speaking bilan sizda praktika qismi bo'ladi 1 oy. Bir oy boshlanishidan oldin siz registratsiya qilasiz. Biz o'shanga qarab turib nagruzkani belgilaymiz keyin. Eng birinchi siz speaking topshirasiz. Bir oy muddat o'qib turasiz, speakingdan zo'r bo'lib olib speakingga tushasiz keyin. O'shandagina siz speakingdan yutqizmaysiz. Endi kunlik praktika qilinganda siz reading, listening, writinglarni esingizdan chiqarib qo'ymaysiz. O'sha narsani o'ylab chiqib, shu narsani biz qilganmiz. O'sha programmani ishlab chiqamiz. Asosan dars Telegramda bo'ladimi yoki Zoomda? Yo'q, Telegramda dars bo'lmaydi. Telegramda faqatgina o'sha nima qanaqadir masala bo'ladigan bo'lsa, kitoblar asosan ishlatiladi. Qanaqadir kitoblar berilsa, qo'shimcha materiallar beriladigan bo'lsa, o'shanda ishlatiladi. Lekin bu narsada Telegramda o'tish o'ylaymanki, bu xatodi, bu o'ylayman Telegramda. Chunki siz savolingizni berasiz, u odam chiqib ketib qoladimi, anaqa qiladimi? Bu noto'g'ri azgina. Ha, shuni. Shunga qiziqib o'tdim, shu savolni. Jo. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Mening ismim Mahmudxon, men Target Education talabasiman, hozirda tahsil olayapman, Avaz aka, ustozim. Kim ustozingiz kim? Endi o'rganish yaxshi bo'layotdi-yu, lekin so'z yodlashga muammolarim bor. Qanday shuni yechimini topsam bo'ladi? Bizda qayerda dars tahsil olasiz? Onlayn tarzda dars olaman. Aha, kimda? Avazdami? Azizdami? Ha, Avaz. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Xo'p, so'zlarni asosan anaqasi haqida sizda, to'g'rimi? Siz so'zlarni yodlamayapsiz. Yodlash menda ozgina sust, lekin gapirishda anchagina faolman, shunchaki slovarni zapas u meni ochen mali. Aha. Xo'p, slovarni zapas bizda ozgina kamroq ekan bizda. Yaxshi. Xo'p, endi slovarni zapas eng asosiy birinchi tilingiz nima? Farqi yo'q, qaysi tilda farq? O'zbek tilida. Yo'q, o'sha siz gapirayotganingizda men aniq qila olmayman deysiz, lekin uni yodlashda ham muammoim bor deysiz, to'g'rimi? O'sha yodlashdagi muammolaringizni biz o'sha o'rganishingizda qaysi til bilan o'rganishingizga bog'liq. Chunki gapirayotgan paytingizda siz avval o'zingizning tilingizda o'ylaysiz bu gapni. Keyin ingliz tiliga tarjima qilasiz, keyin gapirasiz. Yo'q, menda o'ylash ingliz tilida bo'ladi. Xo'p. O'ylash ingliz tilida bo'lsa, sizni qanaqa bo'lmasam hozir ingliz tilida o'ylayman. Gapirishimda ingliz tilida o'ylayman. Faqat lug'at kam bilganligim uchun o'ylagan gapimni gapirishim qiyin bo'ladi. Aha. Xo'p, mana qarang, men sizga yo'llarni aytishim mumkin bo'ladi, siz yo'llarini o'zingiz uchun agar iloj bo'lsa yozib oling. Yozib oladigan bo'lsa juda ham yaxshi.
Hop, bu barchaga tegishli bo'ladi. Juda ham yaxshi, haqiqatan ham anaqa qilingan. Eng birinchisi biz buni vokabularni qatdan olamiz. O'qish orqali faqatgina olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu narsani men nafaqat birinchi marta qaytaraman, balki mana hozir men oldin ham kuzatgan o'quvchilarimiz bo'lishligi mumkin. Ya'ni bularning orasida ham, demak, xuddi shunaqa bir xil savol berganmi. Ya'ni kulliksiz eng kamida kullik ikkitadan maqola o'qishingiz kerak bo'ladi, artikl. Bu telefoningizda bo'ladigan narsa. Siz gazeta o'qishingiz shart emas. Buning uchun gazeta olish shart emas. Kullik siz bir kunda, misol uchun, o'zingiz uchun vaqt ajratasiz. Kunning qaysidir bir qismida. Keling, ertalab bo'lsin, keling, kechki payt, keling, o'z haligi tushlik payt, obed paytida bo'ladigan bo'lsin. Qaysi payt bo'ladigan bo'lishidan qat'i nazar, o'zingiz uchun aynan bir vaqtni belgilashingiz kerak bo'ladi. O'sha vaqtda o'tirib, siz ikkita dona maqola o'qiysiz. Telefoningizda o'sha BBC News bo'lsin, xoh u narsa The Guardian bo'lsin, xoh qaysidir priloje o'sha axborot bilan bog'liq bo'lgan qanaqa application bo'lishidan qat'i nazar. Bu birinchisi. O'qiysiz, o'qiganingizdan keyin o'zingiz uchun telefonimizda o'sha kommentariy degan joy bor, notes degan joy bor. Notesga kirib, o'zingiz uchun yangi so'zlarni yozishni boshlaysiz. Xo'p, aytishingiz mumkin, balki hamma bu narsani qiladi. Xo'p, endi u so'zlarni yozganingizdan keyin eng birinchi qiladigan ishingiz u so'zlarni sinonim variantlarini qidirasiz. Sinonim hamda antonim variantlarini qidirasiz. Uni ham yozamiz. Endi bu narsani biz davom ettirishimiz uchun biz o'rgangan so'zlarimizdan, mana 10 ta so'z o'rgandik. 10 ta so'z o'rganganimizdan keyin ularni istoriya ko'rinishida o'zimizdan yasashimiz kerak. Bu qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, ya'ni siz fantaziyangizni yoqasiz. Asosiy fantaziya bilan siz o'sha 10 ta so'zni birlashtirishga harakat qiling. Shunaqa holat yasangki, o'sha so'zlar birlashsin. Asosiy o'rganiladigan narsa bu bizni o'sha fantaziyamizni agar ishlatib ongimizni to'xtatib turamiz, o'sha fantaziya. Ya'ni bu o'sha mnemotexnika degan narsalarni asosi hisoblanadi. Ya'ni eng birinchisi biz slovarni zapasini topishimiz kerak, o'sha savollarni, o'sha so'zlarni hammasini oladigan joy topishimiz kerak, bazasini topishimiz kerak. Bazani topgandan keyin bizga keraklisini olishimiz kerak. Hammasi ham shart emas. Keraklisini olasiz, keraklisini siz har birini ichini izohlab chiqasiz, uni qanaqa sinonimlari bor, qanaqa antonimlari bor. Bu antonimlarni izohlab bo'lganingizdan keyin o'zingiz uchun hayotingizdan kelib chiqqan holda siz ularni hayotingizga qo'llashni boshlaysiz. Ya'ni bu nima? Ya'ni qanaqadir o'zingizni ongingizdan kelib chiqqan holda, fantaziyangizdan kelib chiqqan holda u siz nima qilasiz? Boshlaysiz. Ularni ishlab chiqarishni boshlaysiz o'zingizdan. Ya'ni bu productive skillga kiradi. Eng asosiysi mana mashhur strategiyani biz ko'pchilikka harakat qilamiz qo'llashga. Ko'pchilik yordam beradi. Faqatgina erinmaslik kerak. Eng asosiysi erinmaslik. Qilish kerak bu narsalarni. Hozirda dars bizning darsimiz ham shu asosda bo'lyapti. Ya'ni bir mavzuga keltirilgan barcha so'zlarni o'sha minimal texnika yo'nalishi bo'yicha uni gap tuzib, gapirib, nega shu yordam beryapti? Anchagina. Juda yaxshi. Biz men xursandman haqiqatan ham. Javob uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, yana bizda qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bizda hali vaqtimiz bor ekan. Hali 40 daqiqadan oshiq vaqtimiz bor ekan. Kimda yana qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol. Manda bitta savol bor edi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kursga yozilish uchun kimga murojaat qilishsa bo'ladi? Adminlar bormi yoki? Xo'p, o'sha siz ham hozir kirganingizda bu degani o'sha qaysidir guruhimizga, o'sha Telegram orqali qilingan guruhimizga siz yozilgansiz, to'g'rimi? Aha. Xo'p, keyin adashmasam siz savol bergan ekansiz. Har bir odamga alohida podxod bo'ladimi? Alohida podxod deyilganda qaysi gap nazarda tutdingiz? Ya'ni bu aytdingiz-ku, shu speakingda misol uchun registratsiya qilsak bir yarim oy oldin mana bunaqa plan beradi, bunaqa shunaqa anoda aytdim misol uchun. Bir yarim oy qolgan bo'lsa IELTS-ga bunaqa planda ishlaysan, bunaqa qilasan, unaqa qilasan, shunaqa podxod bo'ladimi deb so'ramoqchi edim. Aha, albatta, albatta. Bu har bitta odamni uchta faktor bo'ladi bu narsa. Eng birinchi faktor sizni muammolaringiz faktor bo'ladi. Ya'ni siz muammolaringizni baribir hammasiga yechim topa olmaysiz.
muammosiz odam odam emas birinchidan, lekin qaysi faktor aytyapman? Misol uchun, sizni hozirgi danda moment sharoitingizdan, farzandingiz bo'lishi mumkin, oilangiz bo'lishi mumkin, ishingiz bo'lishi mumkin. Ishingiz deganda ham juda ham katta faktor hisoblanadi. Misol uchun, mah deganda chaqirib qoladigan ish bo'lishi mumkin yoki Martin hozir borib kelaman degan ish bo'lishi mumkin, ozgina vaqtim ziq degan ish bo'lishi mumkin, kech payt qilaman degan ish bo'lishi mumkin. Birinchi faktor shu muammolar faktori bo'ladi. Endi bundan tashqari ikkinchi faktor sizni qachon belgilagan vaqtingiz, ya'ni vaqt faktori hisoblanadi. Qancha vaqt qolgani. Uchinchisi sizni kuch faktoringiz hisoblanadi. Ya'ni siz uchinchisida qanchaga sizni kuchingiz yetgan. Mana hamma bir xil bitta tempda ololmaydi. Misol uchun men bergan darsni men maksimal 100% ga ulashitsa qiladigan bo'lsam, ya'ni men maksimal 100% beradigan bo'lsam u darsni, siz uni keling 60% ni tushungan bo'lishingiz mumkin, 70% ni tushungan bo'lishingiz mumkin. Va bundan tashqari o'sha endi men darsni reklama qilish bu yerda anaqa emas. Men aytmoqchi bo'lganim, har bitta darsimizdan keyin qaysidir muddat o'tgandan keyin biz siz bilan yakshanba kunlari ham vaqtini belgilab, bu endi guruh orqali bo'ladigan narsa. Vaqtini belgilab, siz bilan yakshanba kuni ham ko'rishamiz. 2 soat davomida, 3 soat davomida. Endi speaking masalasida keladigan bo'lsa, har bitta odam praktika paytida individual o'zining vaqti bo'ladi. Speakingda men hammaga bitta deb berib anaqa qilmayman. Speakingda menda temalarimiz bor. O'sha 50 xil deymi, bo'ladimi, 70 xil bo'ladimi? Temalarimiz bor. Har bitta odam bir marta o'tiradi, o'sha har bitta odam uchun vaqt ajratiladi. Time management ham o'sha darsimiz uchun muhim narsa hisoblanadi. Siz aytayotgan bu kurslar onlayn-da, to'g'rimi yoki offline? Ikkalasi ham. Ikkalasi birdan olib boriladi, to'g'rimi? Ikkalasi birdaniga olib boriladi. Endi yashash sharoitimizdan kelib chiqqan holda. Viloyatda bo'lishimiz mumkin, lekin viloyatdan turib, misol uchun, tahsil olsak bo'ladi. Bu narsa bor, mavjud narsa. Endi agar Toshkentda bo'lsak, Toshkent shahrida ham bo'lib turib ham onlayn o'qiyotganlarimiz bor, sababi ularning ishlari kelish uchun sal mushkul, lekin ish paytida ham javob so'rab, kompyuterdan kirib ishlashyapti. Endi uchinchi varianti bo'lsa, endi offline varianti bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, programma ham offline da ham onlaynda bir xil ishlaydi. Sizlarning uchim sentrlaringiz ochildimi? Endi karantindan keyin hali ko'p uchim sentrlar ochilmadi. Ha, bizda 10 bizda hozir sizga aniq kunini aytishim mumkin bo'ladi. Demak, guruhlar hozir dars o'tilyapti, to'g'rimi? 7-dan ishlash boshladik biz. Hozir guruhlarimiz mavjud, o'qib turgan guruhlarimiz ham bor, chunki sabab bular onlayn o'qib turishgan edi. Shu bir muddat ular oldin 3 oy davomida onlayn o'qishdi. Uruvillik anaqalarimiz, guruhlarimiz 3 oy davomida o'qishdi. 3 oy davomidan keyin ozgina yumshatilgandan keyin bir yarim haftacha bir uyoq-buyog'i bilan bir 10-15 kun kelib turishdi va undan keyin yana ozgina karantin qattiq qoidalari qaytgandan keyin yana onlaynga o'tib olishdi va yana hozir qaytib kelishdi. Demak, bu narsa bizda to'xtamadi, lekin Target o'quv markazi anaqa paytda to'xtatmadik. Mening o'zimda ham o'sha paytda o'zida onlayn o'zida 30 ta o'quvchim bor edi. Onlayn o'zida 30 ta o'quvchim bilan ishlardim. Menda guruhlarga bo'lingan, lekin umumiy holatda 30 ta o'quvchim bilan ishladik. Yana bitta savol bor edi. Agar onlaynda ta'lim olsak, misol uchun bo'ladi, ustozni vaqti bo'lmay qoladi, misol uchun bizga savol bo'lib qoladi, Telegramdan yozib yuborsak, misol uchun abetda yozsak, ustozni vaqti bo'lmay kechga javob beradi yoki ertaga shunaqa cho'zilib ketadigan vaqtlar bo'ladimi? Endi Telegram bo'lsa, endi hammada har xil sharoit, lekin ustozni vaqti bo'lmay qolsa, endi kirishi bilan, misol uchun menda ham yozib qo'yishadi, men endi shu ikki tosh orasida bo'lsa ham harakat qilaman shu javoblarni tez berishga. Qanaqadir keling narsalarni jo'natish kerak, materiallarni jo'natish kerak bo'lsa harakat qilaman, kech paytki hammaga ulashita qilishga, bu narsalarni yozib olishga harakat qilaman. Lekin endi bu narsa kamdan kam bo'lmasa, lekin o'quvchilarni bu narsani endi o'qituvchilarimizga asosan disiplinani shu rahbarimiz tomonidan va asosan qo'yib borilgan bu narsa tartibda bor. O'qituvchilar shu narsaga o'zi vaqtini ajratgan bo'lishi kerak bo'ladi va o'shaning uchun biz harakat qilamiz aynan bir vaqt berishga. Ya'ni misol uchun kun davomida keling 10 soat vaqt oralig'ida mana mana paytdan mana paytgacha men sizga savollarga javob berishim mumkin bo'ladi. Telegramda
aniq bo'lamanman deb aytishadi. Demak, o'shanda ham bemalol javoblarni olsangiz bo'ladi. Buning uchun biz guruhimizga yozilgandan keyin shu guruhimizda asosiy vaqt kelishib olsak bo'ldi. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Qaqa, shundan rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, yana qanaqadir kimda savollar bo'ladigan bo'lsa, tushunmay qolgan joylari. Xo'p. Listeningni qanaqa qilib kuchaytirish mumkin? Xo'p, listeningni Xo'p, men sizga yozgan narsalarni aytaman. Tut. Xo'p, listening uchun endi mana qanaqa narsa bor. Xo'p, listening men nima desam bo'ladi? Listeningda mana bunday faqat webinarda shu narsani aytib o'tdik. Listeningda odamlar yo'lda ketib borsa-da, ular keyin ana podcast degan narsalar bor. Hamma aytadi, podcast eshitish kerak. Xo'p. Avval savol bering. Podcastni qanaqa eshitish kerak? Uni o'zining tartib qoidasi bor. Listeningni rivojlantirish ham o'zining tartib qoidasi bor. Listeningni siz imitatsiya orqali ham zo'r qilib olsangiz bo'ladi. Ya'ni bu ham speakingga ham listeningga yordam beradi. Imitatsiya deganda o'sha biz aytuvdik, fragmentlarga bo'lib olish, ya'ni bitta filmni 2 minut, 3 minutga bo'lib olib, ularni avval qanaqa so'zni gapirishini biz tushunib olishimiz kerak, eshitib turamiz. Brazilli marta qaytarasiz, eshitasiz, o'x nima dedi-ya. Demak, mana shu narsa. Endi men podkastlarni yo'lda borib turib yoki avtobusda boramizmi yoki metroda bo'lamizmi, qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar, biz faqat ingliz tilini eshitishimiz kerak. Yo'q, ingliz tilini eshiting mayli, lekin diqqat yo'q. Diqqat yo'qotgandagini uni topish uchun ancha qidirish kerak bo'ladi. Ingliz tilida IELTS maytida ham listeningda ko'pchilikni qiladigan xatosi nimaga 5 ball chiqdi? Men 8 ball olishim kerak edi, lekin men 5 ball, 6 ball olib qo'ydim. Nimaga? Eng asosiysi konsentratsiya yo'qoladi. Konsentratsiya shunday yo'qoladi, bo'ldi. Hammasi tamom. Demak, odam fikrini jamla olish kerak. Har bitta fikr jamlanishi shart. Fikr yo'qotilsa, rezultat yo'qoladi. Qo'yaveradi, shunday uchib ketib qoladi bu narsa. Endi undan tashqari bu narsani biz xohish bilan eshitishimiz kerak. Ayrim shunaqa faktorlarni misol uchun odamlar aytishadiki, toki majburiyat bo'lmasa biz bu narsani qilmaymiz. Majbur bo'lganimizgacha biz nima qilamiz? Demak, mana shu savolga agar javob bera olsak, bizda demak, xohishimiz ham bog'liq uyg'onadi. Bizani qiladigan ishimiz, biz misol uchun keling, qanchadir muddat davomida siz yarim soat bir kunda podcast eshitmang. Siz o'shani xohish bilan maza qilib shu keldingiz, ishxonadamisiz, qayerdamisiz, yarim soat emas, 3 minut, 3 daqiqa eshiting, 10 barobar kam narsani sizga aytaman. 3 daqiqa eshiting, o'sha 3 daqiqa eshitganingizda siz bitta yoningizga qog'oz oling, bloknotingizni oling. Telefoningiz bo'lsin, yoki nimadir bo'lsin, kompyuterda Word dokument oching. O'tiring, o'shani yozib oling, skript yozing, o'shanga o'sha so'zlarni siz professional subtitr yozib bering o'zingiz uchun. Qo'lingizdan keladi. Bir marta eshiting, bo'lmadimi? 2 marta eshiting, bo'lmadimi? 3 marta eshiting. Yana bo'lmayapti. 4 marta eshiting. Bugungacha eshiting o'sha narsani, o'sha narsa bo'ladi, bu hech kimda emas, chunki har bitta odam bu har bittasi individuum. Biz o'zimizdan o'zimiz bunaqa bo'lib yaralmaganmiz. Ya'ni biz birov qilgan ishni ikkinchi odam qila oladi. Qancha vaqt talab qilinsa ham, xohishi bo'lsa, maqsadi bo'lsa qiladi. Endi hozir ko'pchilik odamlar aytadi, majburman deb shu narsani qilishga. Shu narsaga majbur bo'lishdan oldin nima qilgan u odam? Befarq bo'lmaylik. Demak, mana mana shu narsa. Endi aktiv eshitish kerak. Aktiv eshitish kerak deilganda, o'sha aytayotganimdek 3 daqiqa o'tirib, o'sha narsani yozasiz. Oddiygina bundan tashqari yana bitta men zo'r narsani aytaman. Xudo xolasa, masalan, hammangiz professional bo'lib ketishga harakat qilsin. Zo'r listening eshitadigan azgina o'zingizni uringizni ko'tarib olganingizdan keyin xudo xolasa o'zingizga bir sezasiz shu narsani. Men zo'r eshitaman, u anglizchani bittada eshitib tashlayman degan narsa. Именно o'sha narsani agar ikkinchi uringizni mendan so'raydigan bo'lsangiz, endi men filmlarga o'tgan bo'lardim. Filmlarga, fragmentlarga. Uchinchi qismini uringizga o'tsa bo'ladimi? Uning uchinchi uringi ham bor. Nima? Telegramda shunaqa internetda shu Google'dan anaqa qilsangiz crime degan narsa bor. Unsolved crimes, ya'ni o'sha topilmagan, umuman anaqasi yo'q, yechimi topilmagan jinoyatlar.
judayam qiziq narsa bo'ladi. Bizda kriminal kitob o'qiymiz-ku, uni kriminal ishlarni dossiyelarni, o'sha kriminal yozilgan rekordlarni hammasini ular o'qib beradi. Judayam zo'r narsa. Ham fikringizni charxlaydi, ham ongli siz o'sha jinoyatchini balki mamingizdandir degan narsaga siz boshlaysiz va undan tashqari ularni so'zlarini ham eshitgan taqdiringizda ham siz xohlasangiz yana yozib oling bu narsani. Lekin eng asosiysi tushunishni boshlaysiz. 3-4 ruvinni ketma-ket, qavatma-qavat, qadamma-qadam shu narsani anaqa qiling, harakat qiling. Chunki meni odamlar aytishadi, men bir kunda 1 soat eshitaman, chunki u podkastda 1 soat bo'ladi, o'sha Unsolved 1 soat bo'ladi. Odamlar aytadiki, men 1 soatini ham eshitdim, umuman tushunmayman, hech balani tushuna olmayman. Lekin men mendan keyin savol berishadiki, men qachon ingliz tilida 100% gapira olaman deb aytishadi. Men sizga bitta zo'r narsani aytaman. Narvon bor-a? Narvonim dom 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 anaqasi bor. Demak, narvonni tepasiga chiqish uchun siz avval yerda turib birinchi qadamini qo'yib olishingiz kerak bo'ladi. Uchib hech kim qona olmaydi, hech qaysi odam qona olmaydi. O'shaning uchun biz narvonni ketma-ket, ketma-ket, ketma-ket shu narsani bosib o'tishimiz kerak bo'ladi. Endi men narvonni tepasiga chiqdim, men eng zo'riman deb aytsam, bu ozgina noto'g'ri bo'ladi. Nimaga? Chunki o'sha narvon bir kun egasi kelib o'sha narvonni mundoq teskari qo'yib qo'ysa, asta bo'lib qolishimiz mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'laylik shu narsadan. Demak, til hech qachon 100% bo'lmaydi. Bilim hech qachon 100% olinmaydi. Ilmda 100%lik yo'q. Oxiri yo'q narsa. O'shaning uchun ham listeningga qaytadigan bo'lsangiz, listening ishlaydigan bo'lsangiz, active listening eshiting. Bir kunda hech bo'lmasa 3 minut vaqt ajrating. Mana men boya Mahmudxonga ham shu narsani aytdim. O'qish bilan o'qishlari kerak. Bilib o'tirib vokabularni o'qishlari kerak, o'sha narsaga iroda qilishlari kerak, sabr bilan not qilib, tarjima qilib hammasini ketma-ketlikni bajarishlari kerak. Siz esa o'sha narsani siz bir kunni bir qismini tanlab turib, aynan o'sha qismida siz 3 minutdan bittadan eshiting. Bitta podkast 12 daqiqa, 15 daqiqa, 20 daqiqa davom etadi. Bitta podkastni oling. 15 minutlisini olsangiz, 5 martaga bo'lsangiz bo'ladi. Kuniga 2 mahal o'sha narsani eshitsangiz bo'ladi. Birinchi kun keling, birinchi hafta bir mahal eshiting. Ikkinchi marta ikki mahal eshitasiz. Uchinchi kuni siz qiziqligidan o'shani bir martada eshitishni boshlaysiz. Xudo xolisi. Ya'ni bu ketma-ketlik, ya'ni bu kunlik natija. Bugun eshitdingizmi? Ertaga ikki mahal eshitadigan bo'lsangiz, "Vop, men ikki mahal eshitishni boshladim. Uch mahal eshitishni boshladim." Tashqaridan kiradigan fikr sizni sindirishi mumkin. Bunga e'tibor bermaslik kerak. Chunki mana qanaqa gap bor. Ichkaridan tashqariga tuxum yorib chiqsa, hayot bo'ladi. Tashqaridan tuxumni sindirsangiz, hayot bo'lmaydi. Ya'ni jo'ja ichidan o'zi agar yorib chiqsa tashqariga, ichkaridan tashqariga qarab yorib chiqsa, u jo'ja tirik qolgan jo'ja bo'ladi. Odamlar uni sindirib tashqaridan sindirsa, ichida jo'ja bo'lmasa, bilmaydi odam chunki ichida jo'ja bor yo'qligini. Uni sindirsa, bu hali jo'ja bo'lmagan bo'lishi mumkin va u tuxum nobud bo'ladi. O'shaning uchun bizga tashqaridan kirayotgan gaplarga umuman e'tibor bermasdan o'zimiz ichimiz, xohishimiz, maqsadimizga qarab to'g'ri yo'lda yurishimiz kerak. Adashmasam, ko'p gap bormadi. Xo'p, Davlatxon sizga gap tarqadilar. Hech qisi yo'q, juda maslahatlar. Очень важны все ваши. Спасибо большое, очень приятно. Советы. Спасибо. Спасибо большое. Вам тоже спасибо, то, что вы присоединились к нам сегодня и вы с нами. Keyin guruhda maksimum nechta odam qatnashadi? 10 tagacha odam bo'ladi. Undan ko'p bo'lmaydi, xudo xolisa. Xo'p, kurs narxi haqida ma'lumot bera olasizmi? Xo'p, kurslarimiz haqida mana hozir bizani umumiy holatda Utamuratova bizda Shahlo konsultantimiz hisoblanadi. Konsultantimizga bog'lansangiz, misol uchun agar siz aka singil yoki opa singil bir oiladan bo'lib qatnashadigan bo'lsangiz, qanaqa bular o'zligi bilishadi, narxlar masalasida kurs o'sha narsada xo'p, Timurbek, uzr, men sizga gap oxirgacha onaq qildim. Demak, Shahlo Utamuratova shu guruhimiz o'zlarida konsultantimiz borlar. Konsultant guruhda o'zida ham yozsangiz bo'ladi. Konsultant kim deb yozsangiz, Shahloni o'zlari sizga javob beradilar va ular bilan barcha o'sha narx masalalarini, to'lov masalalarini, qanaqa to'lov qilsa bo'ladi, qachon to'lov qilsa, hammasini konsultantimizdan bemalol olsangiz bo'ladi. Ular biz bilan hozir hammamizni eshitayotganlar, ular sizga onlayn anaqada javob beradilar. Xo'p, Otabek Ismoilov yozdilar, kurs bitta darsda necha soat bo'ladi? Xo'p, ikki xil prinsip bor.
Ben derslerimde bu derslerden, şimdi başka okuduğumda bize hareket edeceğimiz target ailesi için tatbik kılışı bu derslerden. Birinci prinsipimiz, ders itilgendeki, yani bize konsultantlarımız itişedi, dersimiz bir yarım saatten iki saat geçe bölgede de itişedi. İkinci prinsip, bu şahsi okuduğumda prinsipi bölgede. Mani prinsipimden, ben size itilgen olsam, mani prinsipim, ders tügeyende ders tügeydi. Yani judayam zo'r narsani aytdim hozir. Dars tugaganda, qachonki men mavzuni oxirgacha tugataman, mavzuni oxirgacha tugatib bo'lib, hamma narsalar bo'lganimizdan keyin o'shanda dars tugaydi. Bu narsa 2 soat bo'ladimi, 2,5 soat bo'ladimi? Bu menga bog'liq faktor. Endi darslarimiz hech qachon 1,5 soatdan kam bo'lmagan. Endi offline darslarimizga keladigan bo'lsak, offline darslarimiz asosan bizda o'quvchi soniga qarab qanaqa belgilanadi. 5-tagacha o'quvchimizga 1,5 soat, 6-chi o'quvchimizdan va 10-chi 10-tagacha bo'ladigan to'liq guruhlarimizga biz demak 2 soatlik darslarni qo'yib beramiz. Anaqa bo'yicha qonun qoidasi bo'yicha o'sha sizlar belgilaydigan shartnoma bo'lsa, o'sha shartnoma orqali bu narsa qilinadi. O'sha shartnomada hamma narsa belgilangan. Xo'p, Shirin Ozodlar, qachondan boshlaymiz darslarni? Darslarimizga startini o'sha yoziladigan guruhlarimizga start masalasini o'sha ya'ni Shahloga o'sha konsultantimizga bog'lanamiz. Mana konsultantimiz o'zlarining raqamlarini yozib qo'ydilar. Hammamiz chatimizda bu narsa ko'rindi. Ismlari Shahlo. Bemalol ular bilan bog'lansangiz bo'ladi. Alohida siz uchun guruh ochiladi. O'sha guruhning kuni va kunlari seshanba, panshanba, shanba kunlari, demak, onlaynda, dushanba, chorshanba, juma kunlari offlaynda darslar bo'ladi. Endi onlayn darslarimizni anaqasi vaqti va konsultant o'rtasida va qolgan o'quvchilar va kandidatlar o'rtasida bu narsa xudo xolisa bo'ladi. Bitta narsani so'ramoqchi edim. Misol uchun onlayn dars paytida boshqa ishlar chiqib qolib, misol uchun onlayn dars vaqti, misol uchun matematika yoki o'sha payt ko'chaga chiqib ketish nimadir ish to'g'ri kelib qolsa, o'shani yozilganini yoki yozilish varianti bo'ladimi yoki saqlaysiz bo'ladimi u darslar, shuni keyinchalik ko'rib aniq qilib olsa bo'ladimi, uning xususiyatlari bormi? Xo'p, endi e'tibor bergan bo'lsangiz, hammalarning telefoningiz, smartfon bo'ladimi, noutbuk bo'ladimi, o'ng taraf chetida, siz uchun o'ng taraf yodda bo'ladi. Chet qismida qizil hozir anaqa turibdi, to'g'rimi? Nuqta turibdi. Aha. Hammada bor bu narsa. Bu o'sha zanchis degani. Men atigdan bu narsani bugun yoqib qo'ydim. Nimaga? Sababi darslarimizning har biri, mana siz bilan kiramiz, darslarimizning har birida yoziladi bu narsa. O'quvchi kirolmagan taqdirida o'quvchiga biz faylini beramiz. O'sha kun o'tilgan darsni faylini beramiz. O'quvchi berilgan muddat davomida u narsani ishlab chiqadi. Mavzuni ko'rib chiqadi. Keyin qanaqadir yana savol mulohazalar bo'lsa, Telegram orqali to'g'ridan-to'g'ri ovozli xabar bilan tushuntir aniq qilinadi. Tushunmagan joylari keltirib beriladi. Bu narsa aniq. Ya'ni academic support deyiladi bu narsa. Academic support ham bo'ladi. Agar tushunmay qolsangiz. Chunki lekin darslarimizni biz asosan o'sha videolarni sizga beramiz, tayyor videolar bo'ladi. O'sha kungi darslarni videosi yozib olingan bo'ladi. Yana kimdir misol uchun, "Ehman, men bu yerda xato qilib qo'ydim de, ana qildim de." Chunki men yana bitta narsani aytishim kerak bo'ladi. Finlandiya maktablari haqida agar bu kim eshitgan bo'lsa, juda ham bir anaqaga ega, o'qitish strukturasiga, anaqasiga ega bo'lgan maktablar hisoblanadi. Ularni ta'lim sistemasidan men bir qismini olganman. Kichkina qismini olganman. Qaysi qism deb savol beriladigan bo'lsa, uyga vazifa self-study qilinadi. Uyga vazifaga juda ham kam narsa berib, men sizni tepangizda supervisionni turamanda, asosan biz praktika ishlaymiz. Asosan praktikamiz men bilan birga bo'ladi. Men sizni mavzuni o'tib berib, bunda bo'pti, mayli, darsimiz bugunga tugadi, mana-qanaqa qildik yoki bugun mana so'zlarni o'rganamiz. Qani kelinglar, hammamiz birga so'zdan qaytaramiz. Bunaqa narsa bo'lmaydi. Mavzuni o'tdingizmi? O'tirib praktikasini men bilan ishlaysiz. Nima xato qildingiz? Nechta xato qildingiz? Xato bo'lgandan keyin yana nima qilishingiz kerak? Xatoni nimaga bu yerda xatoni ko'rsatganingizni men joyida aytaman. O'sha kuni keyin undan keyin agar homework qismi bo'lsa, homework beraman va undan tashqari self study uchun keyin men sizga yana materialni aytaman. Men aytaman,
Sizlar BBC News anaqasiga kirasizlar-da, sport degan joyda mana bunaqa statsiya bor, mana bunaqa maqola bor ekan. O'qib ko'ringlar, juda ham zo'r ekan. Sizlardan oldin, men sizlardan bir qadam oldinda yuraman. Bir qadam oldinda. Mana bu podkast eshitdim, mana bu podkast bor ekan. Yoki mana xabar chiqdi. Mana bu xabarni mana bir anaqada prilojeniyada, programmada o'qib ko'ringlar. Juda ham zo'r narsa ekan. Yoki mana bu so'zni bilasizlarmi? Bilmasanglar, mana men sizlarga. Demak, bundan tashqariga holati, ya'ni uyda bo'lganingizda siz ko'proq anaqa qilasiz. Siz ko'proq o'zingiz uchun ishlaysiz. Darsni qilmaysiz, darsni men bilan ishlaysiz. Mana shu narsa ham bizani anaqamizga kiritilgan. Xo'p, men adashmasam bitta dona. Hozir nima deb ketdim? Kelaman deb ketdimmi? Xo'p, speaking oshirish uchun maslahat bera olasizmi? Ko'pincha academic backup ishlatsam ham 5.5 chiqib qoladi. Xo'p. Speakingda asosiy bizani qiladigan xatoimiz balandparvoz gaplarni gapirish. Balandparvoz deganda qanaqa gap? Balandparvoz deganda akademik so'zlarni mana o'zingiz ham hakras yozibsiz. Akademik vocabulary ishlatsam ham anaqa. Speaking sizda naturalni bo'lishda anaqa qiladi. Yodlab olgan so'zlar kerak emas. Agar men YouTube'da agar mana anaqa qilgan bo'lsam, Target kanalida ham bor. 10 mif degan narsani anaqa qilganman. Shunaqa so'zlar bor. Adashmasam plethora degan so'z bor edi. Plethora degani juda ko'p, juda ham ko'p deganida. Xo'p. A lot deb qo'ysangiz nima bo'ladi? A lot desangiz bo'ladi. Speaking hech qachon sizda speakingda idioma ishlatmaymiz. Kim aytdi idioma ishlatmaymiz? Writingda bo'lishi mumkin emas, lekin speakingda bu narsa mavjud. Bemalol. Svobodno gapiring. Harakat qiling shu narsaga. Misol uchun I'd like to mention degan narsasi bor. I'd like to mention. Lekin bu narsani siz hayotda writingda yoza olmaysiz. Bemalol ishlating. Mana speakingda bemalol ishlating. Harakat qilinglar speakingda naturalni bo'lishga. Ja endi jargonda gapirish kerak emas. Haligi chapani tilda qo'pol qilib aytganda bunaqa gap gapirish kerak emas. Lekin gapirayotganingizda svobodno gapiring. Academic vocabularyni ishlatsangiz 10% ishlatarsiz. Undan ko'p kerak emas. Kerak emas. Phrasal verb ishlating undan ko'ra. Phrasal verblarni o'rganing. Idiomalarni o'rganing. Idiomalar bilan gapirib ko'ring. O'shandagini men aniq sizga ayta olmayman. Xudo xolasa eng kamida 6 chiqadi. Eng kami. Ikkinchi narsa. Grammatical range-ga ham qaraydi. Uzoq so'zlarni bilib bir-biriga ulamasangiz, u muammo. U prosta muammo. Har men bu yerda bizda yozyaptilar. Ha, shunaqa, to'g'ri. Bizga jiyani yozyaptilar. Har bir o'quvchi bilan alohida shug'ullanasiz, to'g'rimi? Uyga vazifalar o'z vaqtida nazorat qilinadi. Albatta nazorat qilinadi. Uyga vazifa nazorat qilingandan keyin, rahmat Otabek. Uyga vazifalar o'z vaqtida anaqa qilingandan keyin, mana hozir siz bilan juda ham yaxshi muomalada gaplashib turamiz. Grand kelgungacha. Qaysidir joyga kelamiz. Keyin men hammada bo'ladi o'quvchilarda, chunki men sizdan eng birinchi siz menga mana ishxonam uchun, mana oyligim chiqish uchun siz menga pul to'ladingiz. Men uni olaman. To'g'rimi? Va men o'shanga yarasha sizga javob berishim kerak. Lekin u paytda siz agar menga 1 marta, 2 marta, 3-chi martagacha uchinchi martadagacha agar uyga vazifalar qilinmaydi, qanaqadir bahona qilinadigan bo'lsa, men sizni majbur chetlatishga. Men majbur bo'laman chetlatishga. Ya'ni bu narsa boshidan o'sha shartnomani o'zida ham biz birinchi dars kirganimizdan keyin ham kelishib olinadigan narsa. Uyga vazifalar bajarilmaydigan bo'lsa, uchinchi martani o'zida chetlatiladi. U mamnaqa sabab bo'ldi, mamnaqa sabab bo'ldi, mamnaqa sabab bo'ldi degan narsa umuman hech kimga to'g'ri kelmaydi. Birinchidan menga. Men sizni dilingizni og'ritib, kunlik mana men bu qanaqadir yomon gapirgandan ko'ra chetlatganim tinchroq bo'ladi. Mana shunaqa narsa. Xo'p, yana 20 minut vaqtimiz bor ekan. Assalomu alaykum, mening savolim bo'ladi. Va alaykum assalom. Laziz ekan ismingiz? Labbi. Mnemotexnika bo'yicha so'z yodlashda 1-2 misol keltira olasizmi? Mnemotexnika bo'yicha so'z yodlashda endi bu narsada sizni tasavvuringizga bog'liq, ya'ni asosiysi. Siz tasavvuringizga bog'liq. Mana bu birinchi narsa tasavvur, ikkinchi narsa qiziqishlar. Mana men misol uchun
so'z yodlayotgan paytimdagi eng ko'p qiziqadigan narsam, men kompyuter o'yinlarini juda ham yaxshi ko'raman. Kompyuter o'yinlariga prem biz boshini deydi-yu, rus tilida degan. Demak, shu narsani men hech qachon qaytmayman. Va kompyuterdagi o'sha sizga kerakligi bo'ladigan xohlagan so'zingizni aytsangiz, o'sha men bitta kompyuter o'yinlaridagi bitta heroy bilan o'sha heroy deyshat. O'sha qahramon bilan bog'layman. Men xohlaganim bilan qahramon mana qanday qilyapti deyman. Mana qanday. Mnemotexnika bu degani odamni haqiqiy dunyoni unutib, esdan chiqarib, ya'ni o'z uchun fantaziya olam yaratasiz. Fantaziya olam yaratasiz. Xohlagan fantaziya olam yaratishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, sizlarning o'quv markazida ingliz tilidan tashqari SAT o'tiladimi? Yo'q, bizda hozircha SAT programmamiz yo'q. Hozircha bunga vaqt talab qilinadi, chunki SAT programmasida sanoqli TOEFL, SAT, keyin GMATlar, JRElar, misol uchun ularning hammasi sanoqli o'quv markazlarida dars beriladi, chunki unga bo'lgan talab ancha past. IELTSga nisbatan yoki General Englishga nisbatan yoki asosiy o'sha faqatgina speaking qismiga yoki faqatgina o'sha IELTS modullari alohida-alohida modullarga nisbatan bo'lgan talabdan ko'ra ancha past. Demak, o'shaning uchun bizda anaqa qilishmaydi, lekin bu asosan universitetlarda bor. Adashmasam, Websterda xuddi shunaqa narsa bor edi. Bitta savolim bor edi, Booknomi haqida qanaqa fikrdasiz? Men bu narsa listening va speakingga foydasi kattami? Booknomi degan narsani men bu mening shaxsiy fikrim, men birov fikridan anaqa qilmayman, chunki o'sha anaqada ham webinar paytida ham shu narsani mendan savol berishgan edi. U adashmasam, u bola o'zi webinar o'sha anaqa dilleri bo'lsa kerak. Juda ham ko'p bir xil savol juda ham ko'p berishdi. Ular endi qarang, mana Booknomi degan narsa, ular o'zini eng birinchi maqsadi u bu narsani chiqarish, bu o'zi pul maqsadi. Pul bilan qilingan narsa, ya'ni tijorat maqsadida bu narsa qilingan. Bu narsa chiqqandan keyin endi ikkinchi narsasi, u narsani tasavvur qiling, mana speakingga foydasi bo'ladi va listeningga foydasi bo'ladi. Bir xil narsani eshituvib, misol uchun oddiy narsani eshituvib, siz qanaqa bitta uring, baland uringga erisha olasiz. Misol uchun katta uringni niyat qildingizmi, qanaqa o'shanga erisha olasiz. Bir xil narsa bo'lsa, u rivojlanmaydi. Booknomi rivojlanmaydi. U Booknomi shunda olasiz, sotib olasiz, disk qo'yasiz, ashula eshitganda eshitib o'tirasiz. Orasida uxlab olsangiz ham bo'ladi. Ertaklar qanaqadir eshitib ko'rdik. Qanaqadir oddiy listeninglar. Ularni siz sotib olishdan ko'ra, siz YouTubega kirib, o'sha narsani topsangiz bo'ladi. YouTube siz uchun tekin narsa. Xo'p, siz aytishingiz mumkin. Uni anaqasi yo'q-ku. Nima deydi? Ishlaydigan joyi yo'q-ku, misol uchun. Shunaqa YouTube kanallari bor. YouTube kanaliga kirganingizdan keyin PDF fayllariga jon beradi. PDF fayllar tagida turadi. Shunda olasiz o'zingizga. Qanaqadir qarindoshingiz bo'ladigan bo'lsalar, qarindoshingizga, ukalaringiz, singillaringizga bemalol berib ishlatsangiz bo'ladi. Ozgina xudo xolisi o'sib qolgandan keyin. YouTube demoqchiman, ham tekin, eng dunyodagi eng katta program baza hisoblanadi. Ingliz tilini o'rganaman degan odam uchun. Dunyodagi poiskovaya tizimi, mana Google sistemasini bilamiz, Yandex sistemasi bo'ladimi, Ying sistemasi bo'ladimi, Ying degan MSN bo'ladimi? Google bo'ladimi? Qaysi poiskoviklar bo'lishdan qat'iy nazar, eng katta baza faqat ingliz tilida bo'ladi. Boshqa tillarda yo'q. Aniq bu narsa. Xo'p, Karimov Abdurahmon bizda yozdi, perechisleniye bormi? Bor, albatta. Xohlagan to'lov turizm mavjud. Bundan hech qanaqa xavotirga o'rin yo'q. Bu narsa chunki Target o'quv markazi 5 yildan beri faoliyat yuritib keladi. Bu masalada, to'lov masalalarida, hattoki vizagacha bor. Vizada ham bizda kartalarimiz mavjud, adreslari mavjud. Adreslardan anaqa qilamiz. Xo'p, Sabrina yozdi, o'zingiz IELTS'dan necha olgansiz? Anaqadan men o'shani aytdim. 2014-yil, 2013-yilda men eng birinchisini Sirojiddin Malik kirdilar. Xo'p, eng birinchisi 2013-yilda 6.5 ball olganmiz va undan keyin ham o'qishda bo'lganmiz, ham ishda bo'lganmiz. Bu Birlashgan Arab Amirliklari topshirilgan narsa.
va undan keyingisini 8 ball olganimiz bu bizda roppa-rosa o'sha 2 yildan keyin bo'lgan holat. Ya'ni bu 2013-2015 yil olingan narsa. Yo, 2014da men olgan ekanman, 2016da keyingisi olingan. Demak, o'sha bazalarda oxirgisi 8 ball bo'lgan va undan keyin ham ko'pchilik aytishadi, 9 ballga harakat qilasizmi yoki harakat qilmaysizmi deganda, ya'ni men hozir endi o'zimni kasbimni O'zbekistonda o'quvchilik bilan mana shu mana shu ish bilan boshlaganim sababli men endi dars berish strategiyasini oshirishim kerak. Qaysidir bir cho'qqiga erishdim. IELTS'da men qaysidir cho'qqiga erishdim va endi u cho'qqini men o'shanga qanaqa qilib sizlardagi o'quvchilarga chiroyli qilib, oson qilib, tushunarli qilib yetkazib berish strategiyalarini o'rganish menga IELTS'imni baland ko'tarishdan ko'ra muhimroq deb hisoblayman. Bunda o'sha TESOL, TEFL degan programmasi anaqalar bor, o'quv strukturalari bor yoki CELTA deganlari bor, ya'ni bu davlatda qaraydi, masalan uchun TEFL bilan TESOL Amerikada bo'lsa, CELTA degan o'quv programmalari bu Angliyada ishlab chiqilgan bo'ladi, O'zbekistonda ham IDP da bu narsa mavjud va chet elda ham bularni onlayn kurslarini o'qisa bo'ladi. Ya'ni bunda mana xudo xolisa mana mana shu keyingi bo'ladigan etapim o'zimni etishim mumkin bo'ladi. Bu narsam xudo xolisa keyingi etapim mana xudo xolisa yoki CELTA yoki TESOL sertifikatini olib, u yerda ishlatilayotgan o'sha yangicha o'rgatish metodikalari o'shularni o'rganib, xudo xolisa keyin sizlarga nasib qilsa, ya'ni darslarimiz davomida o'rgatib boramiz xudo xolisa va bizda o'sha shogirdlarimiz ham bor, mana kelishyapti. Ularga ham o'rgatamiz, ular ham xudo xolisa bizaga o'sha azgincha xudo xolisa bilgan bilimimizni yana ham ko'paytirib berishga xudo xolisa inshaalloh va ular ham yordam berishadi. Xo'p, yaroqlilik muddati 2 yil bo'ladi. IELTS yaroqlilik muddati bormi? Ha. IELTS anaqasi yaroqlilik muddati 2 yil bo'ladi. U akademik yoki general bo'lishdan qat'iy nazar. Sirojiddin Malik. Assalomu alaykum. Assalom. Darslarimiz Zoom orqali bo'ladi. Mana hozir biz ishlayotgan Zoom orqali. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, Zoomni eng zo'r tarafi onlayn hammasini siz men bu yerda turib prezentatsiya ham qila olaman. Ya'ni hammalaringiz siz ham meni ko'rib tura olasiz. Men hech qayerda zapis qo'yib bermaganimni. Men ham sizni eshita olaman. Xohlagan paytingizda siz meni to'xtatib savol berishingiz mumkin. O'sha paytda o'zi siz menga javob berishingiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni darslarimiz asosan Zoom programmada bo'ladi. Va ularni o'sha support qismi, ya'ni o'sha yordamchi qismi Telegramda o'tadi. Yana kimda qanaqa savollar bo'lsa, bemalol bersangiz bo'ladi. 10 daqiqa hali vaqtimiz bor ekan. Xo'p, sabringiz juda ham zo'r savol beryapti bizga. Mani sizning fikringiz bo'yicha siz bir vaqtning o'zida ikkita o'qituvchi bilan ishlash, darslarida qatnashish effekti kuchliroqmi? U o'qituvchilar nima dars berishdan qat'iy nazar, bu narsada siz ikki xil yo'nalish, bir xil yo'nalish bo'lsa chalkashib ketib qolasiz. Ikki xil yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, albatta bu narsada bu narsaning iloji bor. Bo'lsa bo'ladi. Faqatgina sizda endi ham mental holatda, ham fizik holatda charchab qolishingiz mumkin bo'ladi. Shundagina endi iloji bo'lsa ularni individual holatda, ya'ni bitta va bitta qilib ishlatganingiz juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Shozdagi? Bo'ladi. IELTS'ni bir oyda olish imkoni bormi? Eh,
IELTS ana Oxford Shore degan ana o'quv markazining anaqasini so'rayapsiz sizdan, to'g'rimi? Mana Niners degan eshitganmisiz bormi? Endi Niners Academy bor, o'shanda o'qib qolgandim, bir oy deganini bilmasam men. Endi har kun shug'ullanganingizda bilmadim, lekin bizda mana offline-da shunaqa. Ulabek? Salom, men savollariga men javob beray. Qarayli, to'xtang. Men hozir mana hozir mana gapirdilar, Sirojiddinni kirdilar deb aytdim men. Target o'quv markazida yana bitta juda ham ko'p rezultatlarga ega bo'lgan o'qituvchimiz hisoblanadi. Bular bitta veteran o'qituvchimizlar, mana Sirojiddin Malikov. Ular bilan biz yaqindan tanishmiz. Navoiy ko'chadagi filialimizda ham sifrdan ham, bular sifrdan ham kuchli mutaxassis hisoblanadi. Hozirda Websterda shunaqa edi, Sirojiddin. Ha, Webster'ı bitirdim. Webster'ı mana bular magistraturasını bitirdiler. Xudo xolisa endi bularni yana ko'rishib qolamiz nasibsa. Xudo xolisa nasibsa yo'q aga. Savol juda qiziq bo'ldi-da, shunga qo'shilmasam bo'lmadi bunga. Yo'q, sizniki. Xo'p, qarang, bir oyda emas, bir kunda ham olsangiz bo'ladi IELTS, faqat u natijasi har xil bo'ladi uni. Misol uchun hozir siz 4.5lik bo'lsangiz, u bir oyda olasizmi, bir haftada olasizmi, shu 4.5 kirib olib chiqib ko'rasiz. Uch qanaqa o'shmaymiz. Masalan, lekin sizning maqsadingiz 6, 7, 8 nechidir bo'ladigan bo'lsa, unga определённый vaqt kerak tayinlanishingizga. O'tgan yil mashina aytganda, uni 5.5, 6.5, 7 gacha yetib o'tilganda bu narsa. U bola o'sha reklama, birinchi reklama tashashi bilan men o'sha bolani o'ziga yozganman. Shun bilan sen nimaga unaqa misleading reklama beryapsan? O'zim o'tib tashaganim bilan bolni qabul qila olmaydi-ku u narsani. Tudam deb gapirganman u bolaga. Xolisalam, adashmasam turibdi anaqada. Screenshotini ham tashlayman. Shuni aytgan, hech narsa demagan. Jonsman, sirasi men ham ustozman. Mana aytsangiz dars beraman. Qanaqasiki iloji yo'q u narsani, bolani u 6.5 7 ga sen hali darajasini bilmayapsan uni. Nimaligini bilmayapsan. 30 kunda u faqir-puqur o'tib ketding, 6.5 7 olib qoldi emas-ku deb yozsam, hech narsa yozmagan bo'ldi. Bu prosta reklama bu narsa. Lekin va yaxshigini pulni yechib olish degan sistemada bu juda ham qozon sistemasida bu hammani don sepib chaqiradida tushgan odam tushdi. O'sha narsani tushungan odam tushunib hammasini vaqtida orqaga qaytib oladi. Juda ham katta pul so'rashdilar adashmasam. 6 millionmi deb, 5 millionmi deb men ham qiziqqanman. Bir o'tgan 2 yil bo'pti bunga. 18-yilda undan qiziqqan edim. Adashmasam o'shaning 18-yilda 6 million so'm edi. Har ma'nosida to'g'ri. Bir oy uchun. Yana senlikligi bu narsa. Yo, o'zini yo'li, o'zini anaqasi, yangicha traditsiyada biznesda. Mana qanaqasida shahzodaki, baribir biz ham ustozimiz, misol uchun o'qi deyish shunchada, u fiziki iloji yo'q deyu narsani tilni bittada uni o'rganib qo'yishcha. U bolaga hali levelni bilmasdan turib 7ni 6.5 va'da berib yuborishdi-da u yerda. Bir oyda, daje bir oyda deb kelgan qo'ydi. Birinchi 3 kunda deb yozgan edi u bola. 3 kun edi. O'y qanaqasiga 3 kun desam, 3 kun emas, 30 kunga o'zgartirib qo'ydi degan ham. Qaytmasizlar, sizlar. 3 kun emas, 0.3 kun deb yozmoqchi-da hali ham. 0 ni oldiga qo'yib. Bitta hayosi narsa, grammatika poli hamma narsasi bor-da, 30 kun deb qo'ygan. Yo, bu narsa to'g'risida aytaman, oddiy aldoqchilik hisoblanadi. Bu mening lichni o'zimning fikrim. Aldoqchilik deganda men odamni joyiga isbotlab bera olaman. Bu men chunki bu mening fikrim. Mening fikrimni hech kim o'zlashtirib ham olmaydi va o'zgartirishga ham hech kim haqli emas. Shuning uchun boshqalarning fikrini men o'zgartirish yoki ularga qanaqadir anaqa qilishga men haddim sig'maydi. Shuning uchungina men o'zim aynan fikrim yo'q, bu narsa mumkin emas narsa, bu va noto'g'ri aldoqchilik hisoblanadi. Xo'p, Google'dan va Udemy onlayn free platformalar tavsiya qila olasizmi? Udemy'da onlayn free platformalarda yaxshi dars bermaydi. Aniq. 100%. Keyin ikkinchi narsa bor. Onlaynda e'tibor bergan bo'lsangiz, YouTube o'ziga kirsangiz ham sizni qanaqadir mana IELTS Advantage akademiyasi bor, juda ham yaxshi akademiya. IELTS Liz bor, Lizani o'ziniki, Elizabeth Ferguson. O'shalarning ham akademiyasi bor. Ular tekin darslarni berib turishadi, shuning uchun ularni ham darsiga kirishingiz uchun. Ularni ham onlayn darslarni sotib olishingiz uchun. Funtda sotiladi, 100 funt, 120 funt, 150 funt qaysidir qismlarini sizga yetishdi.
o'sha qismdan ular video dars o'tadi. Ular ham original manaqa o'tirib, live dars o'tmaydi. Ular hammasi video dars, darslari hammasi tayyor yozilgan va o'shani anaq qilishadi. Har doim va men bitta narsani mashina anaq qildim, hozir mana shu ishlab chiqilgan programmada toki o'zingiz kursni o'qimasangiz sizga bermasak ham, o'qituvchi bo'lib turib mana mana shu narsani men majbur bo'lganman o'qishga, chunki tekin mana internetda xohlagan joyda mana suzib yurgan, baloga o'xshab suzib yurgan tekin kitoblarni ichida har doim ham aniq zo'r informatsiyani bermaydi. Bu aniq. U narsalarni informatsiyalarni topaman deydigan bo'lsangiz, siz bu paytda nima qilishingiz kerak bo'ladi? Siz to'lov qilib, platniy kurslarda o'qib chiqishingiz kerak bo'ladi. Mana mana shu narsa. Xo'p, Sabrina bizga zo'r savol berdilar. Men bu narsadan faxr bilan hozir men sizga javob etaman. O'zingiz individual tarzda bitta o'quvchini jahonning top 10 universitetlariga tayyorlash niyatingiz bormi? Xo'p, O'zbek dunyo bo'yicha men hozir anaqa aytaman, bu Angliyada joylashgan Warwick degan universitet. Xo'p, men odamni kimligini ayta olmayman, lekin afsus, uzr ayta olmayman. Xo'p, Warwick degan universiteti. Hozir men rankini aytishim mumkin bo'ladi. Warwick degan demak dunyo bo'yicha 62-chi o'rinda turar ekan. Angliya bo'yicha Warwick universiteti, hozir men ketaman. Bu 2020-yil haqiqatan ham ekan, hozir men. Xo'p. Angliya bo'yicha 7-chi o'rinda turadigan universitet ekan. Bu Warwick universitetini shu business administration qismiga biz bitta o'quvchini tayyorladik, yoshlari katta, ancha yoshlari katta. Va ular xudo xolasa yaqin orada vizaga topshirishi hammasini anaqa qiladi, ya'ni shu pandemiyada sharoit uchun hozir to'xtab qoldilar. Shu Warwick universitetini MBA qismiga, ya'ni Master of Business Administration fakultetiga o'qishga kirdilar. Dunyo bo'yicha ulardan faqatgina 15 ta odam olinadi. 15 ta odam ichida bizadan ham o'sha o'qitgan bizani o'quvchimiz bizdan ancha yoshlar qopti. O'quvchimiz xudoga shukr kirdilar. Ular TOEFL topshirib, IELTS ham topshirdilar, TOEFL ham topshirdilar. Ular o'qishga kirdilar. Undan tashqari ular bilan suhbat bo'ldi. Suhbat o'zlarini strukturalar bo'yicha, MBA bo'yicha, ya'ni Business Administration bo'yicha suhbat bo'ldi. Suhbatdan ham xudoga shukr o'tdilar. Xuddi shu o'quvchimiz bizada anaqani Oxford universitetini, xuddi o'zlari Oxford universitetini ikkinchi bosqichidan, ikkita bosqich bo'ladi, ikkinchi bosqichidan ozgina yoshlarini kattaligi sababli va IELTS ballari 0.5 ga kamligi sababli ular yiqildilar. Lekin bu narsa ularni o'qishda, Angliyada o'qishda hech qanaqa to'sqinlik qilolmadi va ular boshqa universitetlarga ham berdilar. Biz juda ham xursandmiz bu narsadan. Ularni endi reklamaga chiqarish mushkul narsa hisoblanadi, noto'g'ri narsa hisoblanadi, lekin haqiqatan ham aytishim bo'ladi. Demak, jahonning top 10 universitetlarida hozircha bizada bir turibdi, plus birda turibmiz hozir. Va undan tashqari bakalavriatlarimizda, Angliyada o'qiydigan bakalavriatlarimizda, Germaniyada bor. Germaniyaga ham tayyorlaganmiz. Va undan tashqari anaqadagi Singapur Management universitetini original o'sha Singapurdagi anaqasida ham o'quvchilarimiz o'qishadi. Ya'ni o'sha men bo'y aytganimdek target o'quv markazi. Endi bu meni faoliyatim bo'yicha qariyb 2 yillik faoliyatim davomida bo'lgan holat hisoblanadi. Chunki target o'quv markazi 5 yildan ziyodroq vaqt davomida faoliyat yuritib kelmoqda. Xo'p, demak, vaqtimiz ham bu men bor savol bersam. Labbay. Hozir endi 3 oy o'qidim men. 3 oydan keyin hozir erta intervyuda ham yani direktorimiz aytib o'tdilarki, 5-5.5 ballgacha olishi mumkin ekan. Ya'ni 8 ga chiqish uchun yana qancha period kerak bo'ladi meni? Yana bir marta aytsangiz, 8 gacha? 8 darajaga chiqish uchun, ya'ni mana shunaqa 3 oylikdan yana nechta kerak bo'ladi men uchun? Endi men sizni uruvingizni o'qituvchingiz bilanlar, endi o'qituvchingizni 8 darajaga erishish uchun men sizga zo'r narsa aytaman. 8 darajaga erishish uchun mani o'zimdan bu ichimdan o'tgan narsa, bir marta kirib
o'sha IELTS haqidagi ko'pchilik qo'rquvlaringizni yo'qotishingiz kerak bo'ladi. Men o'zim boshda qo'rqqanman. Qo'rquvimni birinchi marta yo'qotganman. Birinchi marta kirganimdan keyin qo'rquvim ko'rganman. Ichi hammani o'ldirib qo'yadigan darajada emas. Bir marta 6.5 oldingiz, zarari yo'q. Xudo xolisi yaxshi bo'ladi. Yaxshi niyat aniq qilingandan keyin bu yog'i davom etib ketgan. 8 olish uchun avvalo menda o'qiganimdan so'ng baribir bir marta topshirib ko'raman-da meni. Bir marta topshirib, ichkarida nima holat bo'ladi, qanaqa bo'ladi, strukturasi qanaqa, nimaga xatoga yo'l qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Chunki sizga xatolaringiz ko'rsatmaydi. Не, я знаю, что все зависит от себя, но я просто хочу узнать, сколько период должна мне надо. В данный момент, смотрите, ну, я бы сказал, это требуется вам год минимум. Чтобы достичь 8 баллов, вам требуется год минимум. И не кем это бригель керек болит сізге. Понятно. Ну, посмотрим. Спасибо большое. Пожалуйста. Хоп, демей, вақт ажыратып кіргенің үшін қоттакон рахмат. Тепарауды сал чатымызды шахло білан анаге бағылана дүген бұл сейлі беймалал. Группамызды езді дүген бұл сейлі құда қалысы қамамыз. Үшінді қанақыдар сауылы бұл сейлі группа ген бұл сейлі болады. Мән қаракет қаламам шылеге жауап берішке. Чүнкі группада жүдейем hamma savollar bor, hamma har kun savollarni beradi. Sabrina sizlarga ham rahmat. Hammangizga o'zi rahmat kirganingiz uchun, o'sha fikringizlar bilan o'rtoqlashganingiz uchun, savollaringizni berganingiz uchun. Bizga bergan qanaqadir gaplarimiz qaysidir qismi sizga qattiq botgan bo'lsa, tegan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. O'sha gaplarimiz agar xudo xolasa sizga bir kichkina bo'lsa ham naf keltiradigan bo'lsa, bundan ham xursand bo'lamiz. Juda ham xursand bo'lamiz. Yana iloji bo'lsa mashi bilgan narsalaringizni, eshitgan narsalaringizni yaqin o'rtoqlaringiz, tanish bilishlaringiz, o'shalarga ham ulashsangiz, bu juda ham yaxshi narsa hisoblanadi. Chunki biz olgan bilimimiz bizaniki emas, tarqatganimiz bizaniki. Ularni olib birovga berganimiz. Sharing is caring degan narsa. O'sha narsagina faqatgina bizda xudo xolisa haqiqatga yaqin narsa bo'ladi. Harakat qilinglar, tarqatishga harakat qilinglar, o'sha narsani o'zingizdan chiqarsangizlarga, o'zingizda bu narsani anaqasini sezasizlar xudo xolisa. Xo'p, hammaga rahmat, sizlarga ham rahmat, Namiyodan rahmat, rahmatlar juda ham ko'p kelyapti. Sizlarga ham muvaffaqiyat tilaymiz, hammaga zafarlar tilab qolamiz va salomat bo'linglar.